HR degani qisqacha qilib aytganda human resource management deydi. Biznes qachon pul berish boshlaydi? Xodim samara keltirsin. Birinchi xodim ba bir ishga kelgan paytda ehtiyoji ba bir pul bo'ladi. KPI qanchalik muhim kompaniyada shu haqida gaplashdik. Imtiyozni olish ishchilarga ko'proq motivatsiya beradi. Ha, HR to'g'risida gaplashamiz deb menga HR kerak emas deb o'tirganlar ham bor. Starbucks yetib chiqib ketyapman. Google nima dedi? Chiqib ketyapmiz demadi. Xodimlarimizni olib chiqib ketyapmiz. Eng katta muammo bozordagi, buni ham tan olish kerak, HR muammosi. O'zi HR rahbariyat bilan ishchilarning orasidagi ko'prik bo'lish kerak. Ko'prik. HR kompaniyada qachon kerak bo'ladi? 20 yil xorda bitta soqov ishlagan ekan degan gap ham bor-ku. Assalomu alaykum. Big Data Focus loyihasini kuzatuvchilari, bugun kompaniyaga HR nima uchun kerak? Aynan hozirgi kunda O'zbekiston bozorida HR qanchalik muhimligi haqida gaplashamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmonlari Kozimxon aka Toraev, Avazbek aka, Orzumatov. Aslida HR kim va HR kompaniyada qachon kerak bo'ladi? Xodimlar soni qanaqadir darajaga yetgandami? Faqat HR vazifasi xodimni qabul qilishmi? Kuzatuvchilarimizga tushunarli bo'lish uchun HR asli kim va nima bilan shug'ullanadi? Shu haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Avvalambor bu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Aytib o'tganingizdek, hozir O'zbekistonda HR yo'nalishi, ya'ni HR sohasi juda dolzarb soha. Biz bilamizki, chet mamlakatlarda, Amerika, Yevropa kompaniyalarini qarasangiz, HR sohasi ancha ilgari, ilg'or, ya'ni darajalarda. Bu o'zi HR nima degani va nima uchun kerak? HR degani qisqacha qilib aytganda human resource management deydi, ya'ni bu insonlarni, inson aktivlarini, ya'ni insonlar bilan ishlash, insonlarni boshqarish bo'limiga HR bo'limi deyiladi. Nima bilan shug'ullanish kerak HR sohasi? Avvalambor HR bu kompaniyaga nechta xodim kerak? Kompaniyada u xodimlarning qobiliyatlari qanaqa bo'lishi kerak? Buni HR planning deydi, ya'ni birinchi bosqichi bu kompaniyaga nechta odam kerakligi, qanaqa odam kerakligini aniqlashda bu HR, ya'ni juda muhim vazifa o'ynaydi. Ikkinchi bo'lib, shu xodimlarni biz qanaqa qilib kompaniyaga olamiz? HR vazifasi shu xodimlarni qattaligini to'g'ri aniqlab topish va shu xodimlarni ishga olishda to'g'ri filtrlarni qo'yish, ya'ni bu intervyu bo'ladimi, bu testdan o'tkazish bo'ladimi? Bu misol uchun biror bir ish jarayoniga qo'yib turib, o'sha ishni, o'sha xodimni to'g'riligini aniqlab, to'g'ri xodimni ishga qabul qilish. Ishga qabul qilgandan keyin bu xodimlarni yanada ishga tez ko'nikib ketishi uchun adaptatsiya deydi. Bu ishda tez ko'nikib ketib, bu xodimdan maksimal darajada to'g'ri foydalanishni yo'lga qo'yishda HR bo'limining vazifasi juda katta. Ishga ko'nikkan xodimni kelgan ishga, ya'ni kelgan xodimni oldiga to'g'ri rejalar qo'yish. Bu KPI tizimi ham desa bo'ladi, ya'ni to'g'ri rejalar, to'g'ri targetlar qo'yish va u xodimni shu rejalarni bajarishi uchun, shu kompaniyani oldiga qo'ygan maqsadiga erishishda bu xodimdan to'g'ri samarali foydalanish. Bunga erishishda nima qilish kerak? Bu xodimni shaxsiy va professional o'sishida HR bo'limi to'g'ri treninglar, to'g'ri mashg'ulotlar va to'g'ri misol uchun kerak bo'ladigan o'qish bilan ta'minlab berish. Va umuman olganda bu xodimni shu kompaniyada motivatsiyasini eng yuqori cho'qqida ushlab turish, bu xodimdan to'g'ri foydalanish, bu xodimni ya'ni potensialdan maksimal to'g'ri foydalanib, ya'ni kompaniya uchun eng kerakli foydasini olishi va oxir oqibat bu kompaniyada u xodimni o'sishi, karyera zinapoyasidan ilg'orlashi va bu kompaniyadan xodim ma'lum bir vaqtga kelib chiqib ketadigan bo'lsa, bu xodimni to'g'ri chiqib ketishini ham ta'minlab beradigan bo'lim bu HR bo'limi hisoblanadi. Qozimxon aka, HR madaniyati bizda ko'p bo'lmadi, shakllanganiga hali ham ko'pchilik tushunmaydi. O'zi HRni biz qachon olishimiz kerak degan savol bor. HRni biznesni boshlaganda biznes bilan baravar davom ettirish kerakmi yoki biznes qasr etapga chiqqanda HR olish kerakmi? Hozir mana misol uchun aytganingizdek, kompaniya agar kichkina bo'lsa, to'g'ri, alohida bir HR bo'limi ochishi yoki bir HR menejer olishi, HR xodimni olib sizni ushlab turish bu kompaniya uchun qimmatli bo'lishi mumkin, qimmatga tushishi mumkin. Lekin siz shuna qilishingiz mumkinki, sizning ofis menejeringiz misol uchun yoki sizning yordamchingiz o'sha HR funksiyalarini biror bir qismini bajarib turishi mumkin. Lekin kompaniyada shu funksiyalar, ya'ni HRni vazifalar albatta bajarilishi kerak. Nimaga? Aytganimizdek, to'g'ri xodimni olishi, u xodimni to'g'ri ko'nikma hosil qilishi, u xodimni oldiga qo'yiladigan rejalar va u xodimni misol uchun motivatsiyasini yuqori darajada ushlab turish uchun HR funksiyasi, ya'ni vazifalar albatta kompaniyada kerak bo'ladi. O'zimizda xodimlar qilyapti shu vazifani, HRlikni. Qanaqadir kriteriyalar bormi? Mana bu paytga kelganda sen alohida HR menejer olasan degan joyi bormi?
Mana hozir bizani kuzatib boruvchilar 10 ta xodimi bordir, 20 ta xodimi bordir. Aniq bilish kerak. Qachon men HR o'zimga to'liq o'tkazib ishlataman? Endi mana bir jamoaga qaraydigan bo'lsangiz, mana aytganingizdek, agar 10 ta jamoali, misol uchun 10 ta xodimli jamoa bo'ladigan bo'lsa, bu uje nima deydi? Bunga kamida misol uchun men tavsiya qilgan bo'lardim bitta HR xodim olib shu 10 ta xodim bilan ishlashni. Chunki aytganimizdek, agar bu xodimlar bilan to'g'ri ishlanmasa, u xodim soni kamroq bo'ladimi yoki ko'proq bo'ladimi, siz ulardan maksimal darajada unumli foydalana olmaysiz va u xodimlarni hali aytganimizdek, motivatsiyasini to'g'ri ushlab tura olmasangiz, ma'lum bir vaqtga yetganda u xodimlaringizdan ham siz ayrilib qolishingiz mumkin. Shuning uchun nima qilinadi? Xodimlar soni kamroq bo'lsa ham aytganimizdek, u xodimlar bilan ishlashni yo'lga qo'yish kerak bo'ladi. Demak, minimum 10 tagacha bo'lgan biznesda jamoada o'zimiz qasdur xodimni biriktirib, davom ettirsak bo'ladi. 10 tadan u yog'iga alohida HR xodim biriktirib ishlash kerak. Shuning bu misol uchun 10 taga bitta albatta bo'lish kerak degan formulasi yo'q. Bu mana o'zimni tavsiyam. Har bir kompaniya o'zi ko'rish kerak. Balki ba'zi kompaniyada 7 ta 8 ta xodimi bo'lgandan keyin ham uje ko'radiki, bu xodimlarni qilayotgan ishiga qarab turib, ishlayotgan biznesini sohasiga qarab turib, nima qilish kerak? Bu xodimlar bilan ishlaydigan alohida bir odam kerak. Misol uchun bizaga HR kerak degan xulosaga kelib turib, HR xodimini olishi mumkin. Endi hali aytganingizdek, 10 taga albatta uje bitta HR bo'lish kerak degan narsa yo'q. Siz o'zingizni nimangizdan kelib chiqasiz, talabingizdan kelib chiqqan holatda bu narsaga qaror qilishingiz mumkin. Demak, biznes jarayonga qarab, o'tdagi muhitga qarab bu narsa kelib chiqadi. Shunaqa. Dostonbek, o'zimizni bizneslardan ham oladigan bo'lsak, qanchadir xodim bo'lgungacha, qaysidir etapgacha o'zimizda ham bo'lmagan HR. Ham ota, ham ona o'zimiz bo'lganmiz. Bizaning HR kompaniyaning onasi, misol uchun biznes egasi otasi deb hisoblanadi. Rahbariyat bilan xodimlarni bog'lovchi o'rtada turib, muvozanatda ishlaydigan insonda endi u. Oila bilan solishtirganda ona shu tarbiyasiga, o'qishiga, maktabini, yurish-turishini qaraydigan inson bo'lsa, HR o'xshatish bo'lsa, shunga o'xshatsak bo'ladi. Misol uchun taxminan 70 tacha xodim bo'lganigacha menda HR bo'lmagan. Lekin shu 50, 60, 70 ta bo'lgan paytgacha hammasini ishla olasiz-da, maksimum kuchingizni berib, o'zingiz xohlagan muhitni ushlab tura olasiz. Nol lekin bu endi qaysi biznes, qaysi sohaligiga qarab, lekin uje qanchadir sondan keyin uje uni boshqarish iloji yo'q, uje konkretni bu bilan ishlaydigan odam kerak bo'ladi. Siz strategik masala bilan shug'ullanganingizdan keyin uje operatsionkani boshqaradigan operatsionni misol uchun odamingizni qo'yganingizdan keyin uje bularni korporativ madaniyat qadriyatlarimizni shakllantirib, ichki muhitni yurg'izadigan ba'zi odam kerak bo'lar ekan. Keyingi bosqichida uje buni avtomatlashtirish kerak ekan, to'g'rimi Kozim aka? Qaysidir etapda HR o'zi bajargan qog'ozda, qanaqadir hisobotlarda xodimlar soni uje 100 dan oshib, 200 dan oshib ketgandan keyin uje buni boshqarish ham muammo bo'lib qoladi. Hozir 340 ga yaqinlashdi xodimlarimiz, taxminan 200 dan oshganda biz avtomatlashtirganmiz. Xodim keladi, programmalashtirganmiz. Programmada birinchi 1 hafta adaptatsiya, adaptatsiyadan keyin o'zini yo'nalishi birinchi 3-4 kunligi umumiy kompaniya oliy maqsad, qadriyat, ichki muhit, tartib-intizomi bo'lsa, uje keyin ish adaptatsiyasiga o'tib, har bittasi keyin testlar bilan savol-javoblar ham qo'yilgan, inson faktori yo'q uje. Testlardan o'tadigan bo'lsa, uje keyin ustoz-shogird bor, ustozga biriktiriladi. Ustozi ham unga o'rgatib tayyorlagani uchun konkretni KPI qo'yganmiz. Bu endi ichki akademiya tashkillashtirib, akademiyani bir qismi adaptatsiya. Undan keyin ichki akademiyamizning keyingi qismi malak anaqasi, treninglar. O'sha sohasi bo'yicha treninglar, malaka oshirishi nima yo'nalishda bo'ladigan bo'lsa, misol uchun sotuv menejeri bo'lsa, uni malakasini mijoz bilan ishlash, e'tiroz bilan ishlash bo'yicha treninglarni joriy qilganmiz. 3-chi bosqichda uje ichki nazorat bo'limimiz bor. Ichki nazorat bo'limimiz kelib tushayotgan jalba, e'tiroz yoki takliflarni o'rganib chiqib, statistika yurg'izib, HR bo'limiga topshiradi. HR bo'lim ichki akademiya bilan birgalikda uje keyin kamchiliklarni tuzatish va malaka oshirish deylik dasturini ishlab chiqazadi. Qaysi joyimizda muammo bo'lsa, o'sha yo'nalish bo'yicha kerakli mutaxassisni yollab o'qitishimiz mumkin.
o'qitganimizdan keyin ham yana joyiga tushmaydigan bo'lsa, o'sha muammomiz bor, joy yoki xodim deylik, hozir endi HR mavzusi. Keyin misol uchun xayrlashib o'rniga yangisini olib, yana adaptatsiyadan boshlashi mumkin. Nu o'sha bosqichma-bosqich shu kompaniya ichki protsess jarayonlaridan kelib chiqib qo'yiladigan tizim ekan. Siz aytgan gapingizdan bir narsani tushundim. HR xodimi, ya'ni biznes egasiga ham bog'liq, ya'ni biznesga ham bog'liq ekan. Siz aytdingizki, 50-60 tagacha o'zim boshqarganman dedingiz. Bu holat bizda bir 30 tagacha bo'lgan. 30 tagacha o'zimiz boshqara olganmiz. 30 tadan uyog'iga uje muammolar chiqib boshlagan. Ya'ni bu biznes egasini o'ziga ham bog'liq va o'tdagi jarayonga ham bog'liq. Kimdadir bu 10 tada boshlanishi mumkin, kimdadir 2 tada boshlanishi mumkin, kimdadir 100 tada. Shunaqa. Lekin qanchalik kamroq xodim bo'lgan paytda yoki moliyaviy, ya'ni investitsiya zo'r inisiya proyekt bo'lsa, puliz bo'lsa, boshidan boshlagan ma'qul deb bilaman. Tizimli, boshidan tizimli boshlangani yaxshiroq, chunki muammo nimada? Menda 70 ta xodim bo'lgan paytda uje HR tizimmi yoki yangi tizimlashtirishi, keyingi bosqichga o'tamiz degan paytda e'tirozlar ko'payib ketgan. Chunki u qaysidir qobiqda ishlab kelgan u. Bu e'tirozlarni orqasidan moslashish jarayoni qiyinroq kechadi deb ba'zi bir xodimlardan voz kechishimizga to'g'ri kelib qoladi. Moddiy taraflama imkoniyatingiz bo'lsa boshdan bo'lgani yaxshi. Yo'masam o'sha qaysidir etapga chiqqan paytda olib kelib qo'yadigan bo'lsangiz, 100% bu aniq, hech kim muammo bo'ladi, qaysidir xodimlar ketib qolishi bor. Bu yo menda ketmaydi degan narsa bo'lmaydi, chunki qaysidir muhitga o'rganib qolganmizdi. Qaysidir zona komfortimiz deydi, o'sha zonaga tushib qolgan, uni o'zgartiradigan bo'lsangiz, ba'zi kimlardir ketishiga to'g'ri kelib qoladi. Nu zato bitta keyingi bosqichga o'tib, mana yangi qon kirgiza olasiz ishxonaga. Yo, buni to'g'rilab ketsa bo'ladi. Ya'ni ishdan unaqa holatda kim ketadi? Yengiligi ochuvmas bo'lgan odam ketadi. Yengiligi ochuv bo'lgan xodim o'sha yerda qolib ishlaydi. Qadriyatlarimizga ham kirgizib qo'yganmiz. 5 ta asosiy qadriyatimiz bo'lsa, uning bittasi yengiliklarga ochiq bo'lish. Shu 5 ta qadriyat ani davlatda konstitutsiya bo'lsa, bizda shu qadriyat ishlaydi. 5 ta qadriyatning ichida mumkin, mumkin emas. Misol uchun bittasi halollik bo'lsa, bittasi e'tiborni mijozga qaratish bo'lsa, misol uchun bu nima mumkin, nima mumkin emas yozib chiqqanmizdi. Ishdan bo'shash sharti bitta bizda. Mana shu 5 ta qadriyatdan bittasiga to'g'ri kelmasa ishdan ketadi. Buning ichida ani yengilliklarga ochiq bo'lish degan qadriyatimiz bor. Lubo yengillikni kirgizsak, ko'nishga majburdi xodim. Chunki xodim ko'nmasa korxonani rivojlantirib bo'lmaydi. Korxonani rivojlantirish uchun u siz bilan emas, faqat komanda bilan bo'ladigan shu. Shu birinchi bergan savolingiz bo'yicha HR deganda bizda bitta muammo bor. Ya'ni nima muammo? HR deganda bitta inson ekan deb tushunamiz. Aslida bu ham doktorga o'xshagan narsa. Oyog'ingiz sinsa tush kelgan doktorga bormaysiz, ya'ni travmatologga borasiz. Tishingiz sinsa tish doktorga borasiz. HR'da ham yo'nalishlar juda ko'p. Recruiting, adaptatsiya, obuchenie, o'qitish, korporativ madaniyat, team building yo'nalishlari bor, KPI bo'yicha alohida yo'nalishlar bor. Bularning hammasini o'zining yo'nalishi bor. Endi kompaniyani katta-kichikligiga qarab turib, ya'ni haligi savolingizga keladigan bo'lsa, necha odamdan keyin HR kerak? Boshida bitta HR kerak bo'lishi mumkin, lekin kompaniya kengaygan sari u yo'nalishlari alohida-alohidalashtirilmasa, u juda ham qiyin holatga olib kelib qo'yadi. Ya'ni har bitta yo'nalish o'zining egasi bo'lishi kerak yoki u yo'nalish bo'yicha mutaxassis bo'lishi kerak. Ya'ni общий, nima deydi, savershenstvoga erishgan insonlar juda ham kam, katta tajriba kerak unga, o'zining yo'nalishi zo'r bo'lishi mumkin. Xo'p, xodim soni nechta bo'lganda degan holatda o'zimizga savol berishimiz kerak. Masalan, oddiy uyda farzandimiz maktabga boradi. Maktabga boryapti, biz uni uyishini tekshirishga yoki bir aylantirib kelishga vaqtimiz bo'lmayapti. Ya'ni rag'batlantirishga vaqtimiz bo'lmayapti. Nega? Ishimiz ko'p. Biznesda ham agar shu narsani uje his qilyapsizmi, HR birinchi asosiy vazifasi bu ehtiyojlarni aniqlashdi. Bu faqat xodimlar emas, rahbariyatdan ham biznesning ehtiyojini aniqlash. Biznesning ehtiyoji deganda shu xodimlarni rahbariyatdik. Ehtiyojni aniqlashga uje ulgurmayapsizmi? Qo'lingiz cho'siz yetmayaptimi? Uje срочно paratga HR kerak. Bu yerda otdan egar bo'lib ketmas, qimmat bo'lib ketmasligi prinsipi bor. Shuning uchun o'sha Qozimxonaga ketganlardan keyin 10 tadan keyingi holatda HR olib ishlab turgan yaxshi. Ungacha ani haligi bitta farzandimiz bo'lsa, ikkita ota-ona odatda eplaydi-ku. Farzandlar ko'paygandan keyin hammasiga e'tibor bera olmay qolamiz. Shunaqa holatda yordam kerak bo'ladi. Shu oddiy shu savolni o'zlarga berib, shu savolni uje ehtiyoj aniqlasha olmayaptimi? Uje HR kerak. Endi avtomatizatsiya joyiga ham keldik. Avtomatizatsiya xodim soniga ham har doim bog'liq emas. Bu yerda prosta oddiy savol berish kerak. Avtomatizatsiya qilinganda, o'sha avtomatizatsiyaning puli boshqa oddiy qo'lbola usuldan ko'ra arzonroqqa tushyaptimi?
Bu biznesdir abi. HR biznes yönelişi hisoblanadi. Ya'ni xarajatingiz ko'p bo'lmasligi kerak-da. Avtomatizatsiya orqali adaptatsiyani qo'ydingiz. Ya'ni zo'r kesyaptilar. Nimaga biz xodim kelgandan keyin, ishga tushgandan keyin oylik berishni boshlaganimizdan keyin o'qitamiz. Ya'ni oddiy narsalarga, qonun qoidalarimizga boshqalar. Avtomatizatsiya qilib qo'ying, bitta video olib qo'ying mana kameralarda. Videoga olib qo'yasiz, xodimlar suhbat qildingiz, bu ishga tushaman, faqat o'sha 2 haftadan keyin bo'shab olishim kerak. Yoki 1 haftadan keyin tayyorgarlik ko'rish. Mana senga video, mana senga silka, borib o'rganib kel, seni keyin bitta suhbatcha qilamiz. Hali ishga olganimiz yo'q. Suhbatcha qilamiz, o'ta olsang, ishga tushasan. O'ta olmasang, yana bir tayyorgarlik ko'rib kel. Ya'ni biznes qachon pul berishni boshlaydi? Xodim samara keltirsa. Biz o'qitish jarayonimizda xodim ishga olib, keyin o'qitish boshlaganimizda qanchalik samarali bo'lib turgan savolga javob. Shunaqa holatda o'sha avtomatizatsiya pul olib kelyapti. Ya'ni 2 hafta ichida biz falon million pul to'laymiz oylik. Bir yilda biz 100 ta xodim olayotgan bo'lsak, u gigantski summa. Shuni 10 dan birini ishlatsangiz ham o'sha bitta video kameraga zo'r adaptatsionni rolik olsangiz bo'ladi. Bu narsa bitta umrga yetadi boshda. Mana shunaqa pulli joylarini, foyda keladigan joylarni tadbirkorlarimizga yetishish kerak-da. Pulli qidi kelsa, harakat qilishadi-da. Avtomatizatsiya bo'yicha 2-3 ta variant bor. Hozir realni ishlayotgan. Unaqa ja sложный ham emas, yozdirtirsa ham bo'ladi. Arzimagan pul yoki ana KPI degan programma bor. Hozir oxirgi paytda zo'r ishlayapti. Adaptatsiya o'zi nimaga kerak? O'sha siz aytganingizdek, men prosta pulli temasiga gapirmay ketdim. Birinchi boshlanishida o'sha kompaniyani ichki muhitiga moslashish bo'lsa, keyin ish jarayonining adaptatsiyasi bo'ladigan bo'lsa, bu jarayon pul to'lanmaydi-da. Yaxshilik tarafi, o'sha testlari bor, ekzameni bor. Ekzamindan o'tgan xodim ispatini srokga olinib, ish jarayoniga, protsessga tushiriladi. Buni yana bitta undan oldingi qilinadigan ishlardan bittasi bor ekan, yaqinda qo'lladik. HHUS bor, Headhunter deydimi? Headhunterda kompaniyaning profilini yaratdik. Berilgan vakansiyalarga e'longa qiziqish 18.5% ga oshdi. Bu realni statistika. I kompaniya haqida ma'lumotni to'liq o'rganib keladigan ishchilarning soni yoki insonlarning soni 78% ni tashkil qildi. Bu degani ha, kelib sizdan birinchi suhbat bor, suhbatlashib, kompaniyangiz haqida ma'lumotni olgandan keyin balki yoqmay qolishi mumkin. O'sha filtr bo'lar ekan. Men bu ham vaq taraflama, vaq deganingiz bitta rekruter ishlaydigan bo'lsa, o'sha bizdan HR, rekruter, inspektorlarni joyiga qo'yadigan darajada endi xodimlarning soni ko'pligi uchun vaq degan rekruterni vaqtini olmayapti, suhbatini kamaytiryapti. Undan tashqari o'sha keldi ketdisi bor. Har tomonlama hisoblaganda foydali bo'ldi. Men bu saytda qilganimiz. Undan tashqari kompaniyaning HR brendini ko'tarishga ham yaxshigina yordam berar ekan. Chunki asosiy maqsad baribir faqat HR olib HR tizimini tuzish emas, kompaniyaning baribir HR brend qanchalik zo'r bo'lsa, sizda ishlamoqchi bo'lgan xodimlarning soni ham shunchalik ko'p bo'lar ekan. Ish beruvchi brendi desak ham. Ha, ha, ish beruvchining brendi. Faqat kompaniyaning brendi bor. Undan tashqari, misol uchun kompaniyangizni keyin ishchi brendi ham qanchalik ko'tarilsa, shunchalik ishchi topishingiz, ishchi yetishmovchiligi kamayar ekan ishxonada. Hozir Avazbek ham HR qachon kerak bo'ladi deganda, vaqt yetishmasligida xodimlarga nisbatan rag'batlantirish bo'lmagan holatda, ehtiyojini aniqlamay qolgan. Ehtiyojini aniqlamagan holatda bo'ladi. HR xodimni ham va rahbarni ham nimasini aniqlaydi dedingiz? Ehtiyojini. Ehtiyojini. Demak, HR biznesi faqat ichki hamma sistemasiga javobgar shaxs. Endi unaqa deydigan bo'lsak, aslida любой xodim butun kompaniyaga javobgar shaxs, chunki istalgan, hattoki o'sha farrosh opalarimiz oladigan bo'lsak ham, ular tozalashmaydigan bo'lsa, ish ketmaydi. Bu tomonlama olib qarasak, faqat HR hozir nimasini ko'tarib olishi noto'g'ri bo'ladi. Любой kasbda savolim qarang. Sotuv menejerimiz faqat ichkiga emas, u tashqi muhitga ham javob beradi. Chunki klientlar tortish kerak. Aytmoqchi bo'lganim, HR faqat ichki tizimga javob beradimi yoki tashqaridagi qanaqadir sistemaga ham javob beradimi? Yo, albatta javob beradi. Sizga oddiy misol aytaman. Rossiyadagi bo'layotgan holatlarda, sanksiyalarda eshitgan bo'lsangiz, katta kompaniyalar chiqib ketish boshladi. Nima dedi? Coca-Cola nima dedi? Coca-Cola chiqib ketyapman dedi. Starbucks esa chiqib ketyapman. Google da juda kuchli rivojlangandi. Juda ham kuchli rivojlangan. Google nima dedi? Chiqib ketyapmiz demadi. Xodimlarimizni olib chiqib ketyapmiz. Bu juda katta mehrdi. Bu HR brand hozir aytganlarida HR brandda. Ya'ni men brandman chiqib ketyapman demayapti-da. Ya'ni siz tasavvur qiling, Coca-Cola'ning xodimisiz. Yangilikni o'qiyapsiz, Coca-Cola chiqib ketyapti. Shoshib qolasiz. Hammani tashlayapti. Da, shoshib qolasiz.
Oy, ben ne kısam ekim? Ben kolemem mi ketemem? Google ne diyordu? Baskıç mı baskıç hadımlarımı apçıp yetuvamem diyordu. Yani beni en kadırlı inersem hadımlarım. Hadımlar olmasa benim yuvamem diyordu. Çünkü bu Google'ı bugün mekir, iki beraber aşağıda siz güçlü mütehassisiz, 10 bin dolar kola taklif koydu, 9 bin dolar Google taklif koydu. Şunaki halette Google'da tellaş ihtimali cüdeyen yukarı. Bu kuduki iPhone telefonunu biz başka telefonlara nispeten 500 dolar kımetrak kalandı. Yani harcayat kılıçge tayyarımız, brand için. Bu yerde biz omayetken, kamera kuvvetken aylığımız, bu işe kuvvetken brand için kuvvetken harcayatımız. Bu işe, ben uverim ben, açıp içini korup, ben HR ettim bu yapı digen join, anıklamayınız elbette. Lekin ben uverim ben ki bir anda HR aralaşken. Yani taşkı faktörü aralaşıyorum, cüdeyen yukarı. Çünkü siz HR brandizi arkasından juda kuchli mutaxassislarni, o'sha sotuvchilarni ham HR orqali jalb qilasiz va u avtomatdan ta'sir qiladi. Tashqi va ichki bilan albatta 80 ga 20 desek to'g'ri bo'ladimi yo 50 ga 50? 50 ga 50 desak ham bo'ladi. Nega desangiz, chunki HR faqatgina ichkari muhit bilan ishlamaydi. Misol uchun daftar ishlab chiqardingiz, daftar ishlab chiqardingiz, nech pulga sotasiz? Tan narxi 5000 ga tushdi. Nech pulga sotasiz? Bozor o'rganasiz, bozorda 10 ming bo'lsa 10 mingga sotasiz. Xodimga oylik berayotganimizda faqat ichkariga muhitga qarab turib oylik berishimiz noto'g'ri bo'ladi. Ya'ni bozorda ushbu lavozimni oyligi hozirgi kunda qancha? Ya'ni bozorda 1.5 ming dollar bo'lsa, siz 1000 dollarga kelishib qo'ysangiz ham xodimga, zo'r bo'lsa ham, bu xodim 1.5 ming dollarga ketib qolish ehtimoli yuqori, siz buni bilmaysiz. Yoki teskarisi. Yani bozor 1.5 ming deb turgan joyda 2000 dollarga xodimni olsangiz, ertaga qattan orqa-oratdan tanishlaringiz shunaqa lavozimdagi xodim 1.5 ming ishlab topganini eshitsangiz, siz shu xodim bilan sekin konfliktga kirish boshlaysiz. Ya'ni bunaqasiga bunaqasiga ham zarar. Lekin har oy 500 dollar ortiqcha to'layotgan hisoblanadi. Ya'ni o'sha 500 dollar siz boshqa xodimlarga obshiy rag'bat uchun ham ishlatishingiz mumkin. Chunki 1.5 ming dollarga ishlat. Ya'ni bu tashqi bozor. HR marketing o'rgangandan kam narsani o'rganadi. Tashqi bozorni o'rganish juda katta urg'u berishi shart. Faqat ichkari bilan 80 20 bo'lib qolib ketib qolsa ham, Последний самурай kinosini ko'rgan bo'lsangiz, Yaponlar zamon ortida qolib ketgan bo'ladi-yu, samuraylar. Xuddi shunaqa holatga tushib qolasiz. Ya'ni butun dunyo sizdan o'tib ketib qoldi, siz ichkarida tizimingizni zo'r qilib yuboradi. Lekin aslida u tashqarida mana. Shu joyga ham qarash kerak. HR ham nimasi bor? Hali aytganingizdek, kompaniyani brendi, HR brendi juda muhim rol o'ynaydi. O'zi tadqiqotlar ham shuni ko'rsatgan. Ishchilar degan biror bir kompaniyaga topshiradigan bo'lsa, birinchi omili o'sha kompaniyani nimasi ekan? Bozordagi, ya'ni reputatsiyasi, brendi. Hozir mana o'zimizni misol uchun jamiyatga ham qaraydigan bo'lsak, nomi chiqqan kompaniyalarga ishga olish juda oson. Ular misol uchun bitta e'lon bersa, oddiy misol uchun sotuvchiga, sotuvchi lavozimiga bitta e'lon bersa ham, ya'ni odam taxlanib turadi, keladiganlar ko'p. Vaholanki ularni balki hali aytganingizdek oyligi, hali bozori o'rtacha oyligidan jumlasi emas, arzonroq ham bo'lishi mumkin, o'rtacha bo'lishi mumkin, lekin odamning reputatsiyasi uchun ham, brendi uchun ham keladi. Hali aytganingizdek, balki o'sha biznes egalari ham shu narsaga e'tibor berish kerak. Ko'pincha aytiladi, qattan yaxshi xodim topishimiz mumkin deb. Endi hali uzoq muddatli olib qaraydigan bo'lsak, biznes egalari demak o'zining kompaniyasini brendini ham tanitishi, balki shaxsiy brendini ham tanitishi muhim narsa. O'zi bir qancha omillar bor, odamlar nimaga ishga keladi degan ma'noda u kompaniyani brendi bor, plus odamlar mani rahbarim kim bo'ladi degan narsaga ham qaralgan. Chunki men shu odamni qo'lida ishlasam nima o'rganaman, nima qiymat olaman degan narsaga ham qaralgan. Shuning uchun maslahat berardikki, ya'ni shu narsalarni ham e'tiborga olishsin, kompaniyani brendi, o'zini reputatsiyasi, imiji, brendi, bu narsa hammasi muhim narsalar. Bu narsani yaratishda HR yordam beradi. Albatta, aytganlardek, hozir HR nafaqat misol uchun kompaniyaning ichiga, balki kompaniyaning umuman bozorda o'zi nima bo'yapti, o'sha narsaga ham qarash kerak. Hozir bizani misol uchun mana compensation benefits deganda, ya'ni maosh va imtiyozlar tizimida bir savol tug'iladi. Nimaga hamma narsani imtiyozni olib tashlab, hamma narsani pulga bog'lab, pul berganimiz yaxshi emasmi degan savol tug'iladi. Chunki hammaga pul kerak, oxir-oqibat, to'g'rimi? Nimaga bizga tekin obyekt berishimiz kerak? Nimaga bizga misol uchun transportga prezno berishimiz kerak? Yoki yana qanaqadir bir lyugotalarimiz, imtiyozlari bo'lishi mumkin. Uni vaholanki olib turib pul qilib bersak yaxshi emasmi degan. Nima deb o'ylaysizlar? Kozim aka qarang. Hamma narsa pulga ham taqalsa, xodimga ana qulay bo'lmaydi. Misol uchun obyekt mavzusini oladigan bo'lsak, ishxonada stoloy tashkillashtirib obyekt berganmiz. Undan oldin pul berardik. Pul bergan paytda nima muammo? Soat 12 da boshlanadi mavzu. Bugun nima yeymiz, qayerga boramiz. Uje xodimni fikri 12 da bo'linyapti. Ovqatlanish. Realni muammo o'zimizda ham bo'ladi. 12 dan boshlaymiz. Bugun nima yeymiz, qayerga boramiz.
obedga birga chiqadiganlar bilan suhbatimiz shundan boshlanadi. Birdan 2 gacha obed bo'lsa 2 soat vaqti ketdi. Endi obedni beradigan bo'lsangiz, birdan 2 gacha obed, birda ishxonada obedni tashkillashtirib beramiz. Menyuni qo'ldan kelguncha aprosni o'tkazib, umumiy qanaqadir ovqatlar qilinadi. Evaziga nima yutamiz? 12 dan boshlab o'ylanmaydi u. Nima yeyishimiz kerak bugun deb. Soat 1 da obedga chiqadigan bo'lsa, oshib borsa yarim soat tugatishadi, chunki ovqat tayyor, sraz o'tirishi bilan yillar o'tib ochirib kutilmaydi, boshqa ofitsiant kutilmaydi. Endi 1.5 da obeddan chiqqandan keyin uni boshqa qiladigan ishi yo'q. U ish joyiga qaytadi. Gaplashilgan paytda umumiy suhbatlarda bu majburiy demaymiz, gaplashib shu uchun qilganmiz, mana shunaqa ko'proq sizlardan sizlarni foydaga tegish uchun deb samarali bo'lish uchun deyilganining hisobiga endi 2 soat o'rniga yarim soat obedga vaqt ketyapti. 1.5 soat tejalish bor. Endi 1.5 soat 1 soat tejalsin. 1 soat bitta xodim bilan tejaldi. Bir kunda 100 ta xodimimiz bo'ladigan bo'lsa 100 soat tejaldi. Bir haftada 700 soat. Bir oyda endi kalkulyatorga urish kerak, nechidir 1000 soat. Bu deganingiz qanchadir ishchini sonida bu. Shuncha ishchi kuchi, xarajat tejalishga olib keladi. Endi nisbiy solishtirish, nu baribir samaradorlik oshadi. To'g'ri aytdingiz. Hozir mana nimaga berdim bu savolni? Chunki ba'zi odamlar o'ylashadi, odamlarga pul bersang deydi, motivatsiyasi oshaveradi deydi. Yo'q, tadqiqotlar shuni ko'rsatganki, ba'zi holatlarda imtiyozlarni berishingiz xuddi o'sha qiymatda bo'lishi mumkin, yoki misol uchun pul qiymatida kompaniyaga arzonroq ham tushishi mumkin. Birinchidan, ikkinchidan o'sha imtiyozni olish ishchilarga ko'proq motivatsiya beradi. Chunki mana misol uchun oddiy misol, kimgadir sizning kompaniyangizda sanatoriyaga borib, bir yilda bir marta dam olib kelishiga imkon yaratib berishingiz mumkin imtiyoz sifatida. Lekin ba'zi holatlarda bo'lishi mumkin, agar pul beradigan bo'lsangiz, u xodim hech qachon o'zi bormaydi. Birinchi masala. Ikkinchi masala, u bergan pulingiz bilan o'shunaqa qiymat olmaydi. O'shani o'zingiz uyushtirib, borib kelsangiz, nima deydi? Kompaniya deydi, mana sog'lig'imga deydi, qayg'uryapti. Ya'ni bu narsa imtiyozlar ham o'shaning uchun kerak bo'ladi. Bizor kes o'tgan yili oldingi yilgining natijalari bo'yicha adashmasam 4 yoki 5 ta xodimga o'sha dam olishga xarajatini ko'taramiz dedik. Nima qilamiz dedik deb boshimiz ortib nima qilamiz, pulini beramiz, o'zi borib kela qolsin dedik. Bitta ham xodim bormadi. Keyingi yili bu yil endi yo'q, olasan biletni, tur firmani gaplashasan, majburiy borish, bormayman deydigan bo'lsa o'rniga boshqa xodimni jo'natamiz, o'zi biladi deydi. Bu gal borib keldi. Lekin uni taassuroti boshqasi ishxonada hali ham yuribdi-da. U keladi, suhbatlashadi, boshqa qiladi-yu, motivatsiyasi oshadi. Keyin yana bitta anaqa bor. Xodimlar bo'yicha nomi esimdan chiqib qoldi, ana shkala bor. Birinchi xodim bir ishga kelgan paytda uni ehtiyoji bir pul bo'ladi-da. Sekin ishlayverib, pul ehtiyoji qondirilgandan keyin obro' misol uchun hurmat bo'lishi mumkin. Keyin xavfsizlik shkalasi bu, to'g'rimi? Keyin Maslovda. Keyin anaqasi bor. Uje kelgan lavozim xohlab qoladi. Keyin e'tibor, keyin uje oluvchi pozitsiyasidan chiqib beruvchi pozitsiyaga o'tish mumkin. Bu endi ko'proq yana o'sha HR ga taqaladi. HR bu xodim bilan ko'proq ishlagandan keyin uni bilish kerak, ichki hissiyotlarini. Qaysi xodimni ehtiyoji qanaqaligidan kelib chiqib ham unga moddiy yoki nomoddiy motivatsiyani shakllantirish kerak deb hisoblayman. Ishxonalarda ko'proq e'tibor berishimiz kerak bo'lgan e'tibor bermaydigan joyimiz nuqtamiz ham ko'proq shunda deb o'zi. Ya'ni hozir HR temasida gaplashyapmiz. HR kim? HR nimaga javob beradi? Shularni bilyapmiz. Hozir HR funksiyalari ko'p deb gaplashdik. Boshida bitta xodim HR vazifasini, o'sha hamma funksiyalarni qiladi. Bu katta kompaniyalarda HR xodimi nechta bo'lishi kerak? Funksiyalari bor. HR ichiga yana kiramiz, rekruter bor yana. Yana qanaqadir o'zini yo'nalishlari bor. Shunda eng ko'p bo'lgani nechtagacha xodim bo'ladi bitta shu HR yo'nalishda. Dunyoda o'sha HR bo'yicha consulting kompaniyalar juda ham ko'p. Bundan bittasi Mercer, ya'ni 2011-yilda dunyodagi eng nufuzli HR consulting deb tan olingan. Aynan shu savollar Koreyadagi prestavitsiyalarga berilgan savol. Shunda kadr va dil prezentatsiyasini hisobga olmaganda, o'rtacha 100 ta xodimga bittadan HR to'g'ri keladi degan fikr berishgan. Aslini olib qaraganda ham kompaniyani bari turiga, lavozim turlariga ham bog'liq bu narsa. Misol uchun lavozim bir xil bo'lib, ya'ni kompaniyada 1000 ta xodim bor, lekin undan 900 tasi lavozimi bir xil funksiyani bajaruvchi insonlar bo'ladigan bo'lsa, balki 10 ta kerak emasdir. HR qaysi davrligiga ham bog'liqda. Sizda hozir HR yo'q. Kompaniyada 100 kishi ishlaydi. HR tezroq joriy qilmoqchisiz. Kerak bo'lsa 10 kishini jalb qilib
Buni sistemalarini, tizimlarini joriy qilib olish kerak bo'ladi. Tezroq unda bitta yoki ikkita HR bilan qilishingiz ham mumkin, ko'proq vaqt ketishi mumkin. Shu vaqt masalasiga urg'u beriladi. Ya'ni HR hozir joriy qilingandan keyin u ko'riladi. Nechta xodim bu tizimni spokoyno yurg'izib bora oladi. Misol uchun KPI tizimini joriy qilishda 3 kishi, 4 kishi qatnashishi mumkin. Boshida joriy qilinish jarayonida uni ishlab chiqishi, boshqasi, treninglar, ya'ni xodim o'zi tushunmaguncha baribir ishlolmaydi. O'yin qoidalarini konkret yetkazib berish kerak. Undan keyin uje 2 kishi ham bu avtomatizatsiya bo'ladigan bo'lsa, hatto 1 kishi ham spokoyno buni g'ildirayni to'xtab qolmasligini ta'minlab yurishi mumkin. Bu joyga bog'liq, ya'ni qachon degan savolga javob berishimiz kerak bo'ladi. HR vazifalari o'zi nechta? HR oldim. Nima yutaman? Men sizga vazifalarni sanasak, menimcha hozir vaqt yetmaydi. Lekin bitta qilib aytaman. Kechqurun uyga ketyapsiz, ishxonadan chiqib. Ertaga xodimlaringiz qaytib kelib ishlashiga uveringmisiz? Demak, sizda HR yaxshi ishlayapti. Ertaga birortasi boshqa ish topdim, yo abetda kirib ariza yozib kirib qolib, yo qaysidir lavozimingiz vakansiya bo'lib, hali ham yopilmasligi uvering bo'lmasangiz, demak HR ishlamaydi. HR asosiy vazifasi bitta qilib aytganda, o'sha xodimni top berish va yaxshi o'sha samarali xodimlar ushlab qolish. Bu tushuncha. Uning ichidagi hamma narsa shunga kiradi. Kirsak, ko'ramiz. Kozimxon akada ham menda ham treninglar bor. Ular juda ham ko'p vaqt oladigan narsa. Ya'ni har bittasini chiqib kirib chiqaman desiz, oylar ketib qoladi. Ya'ni biznes egasini qo'lidan aniq oladigan narsalar, hop, tushunishim bo'yicha KPI oladi. Xodimlarga KPI qo'yib berishni HR o'z zimmasiga oladi. Yana ishki tizim va xodimlarni topish va o'qitish, adaptatsiya qilish, dardini aytish. Bu narsalardan biznes egasi mutlaq ozod bo'ladi. Miyasi bo'shaydi va boshqa narsalarga fokus qila oladi. Agar to'g'ri yo'lga qo'yilgan bo'lsa albatta. Ya'ni HR bor degani bu ju muammolar yechildi degani emasda, u HR ham bitta muammo bo'lib qo'shilishi mumkin. To'g'ri, hozir biz HR bo'lmasa. HR to'g'risida gaplashamiz deb, menga HR kerak emas deb o'tirganlar ham bor. Shunga HR o'zi nima vazifalarni oladi biznes egasidan? Deganda, demak, eng kerak narsalardan o'sha xodimni topish, yaxshi topib, adaptatsiya qilish, unga KPI'larni qo'yish, bozorda xodimga to'g'ri maosh berish, past yoki ko'p emas, shularni oladi. Ushlab qolish asosiysi. Ha, ushlab o'zida. Xodim ushlab qolish. Doimiy ishlash. Yana bitta narsani qo'shimcha qilmoqchi edim. Xo'p, HR yana bitta juda muhim masalasi, ya'ni vazifasi bu ichki tizimlarni, ichki nizom va qoidalarni yaratish bo'ladi. Chunki mana oldingi safar siz bilan kamera ortida gaplashganimizda aytdingizki, bu faqat sizda emas, ko'p joylarda bo'ladigan muammo. Misol uchun faraz qiling, sizning kompaniyangizda siz biznes rahbarisiz. Bir xodimingiz keldi, aytdiki, "Men dedi ozgina qiynalmayman dedi. O'ylanishim kerak, menga ozgina qarz berib turing" dedi. Xodimingiz yaxshi xodim, 2-3 yildan beri sizda ishlaydi. Samarasi yaxshi. Endi siz xodimga nima qildingiz? Bir yordam sifatida qarz berdingiz. Qarz degani endi bir qismini oyligidan ushlab qolasiz, 1 yil davomida, 2 yil davomida keyin pulingizni qaytarib olasiz. Bu yaxshi instrumentmi? Juda yaxshi instrument. Ya'ni imtiyozlarni bir bo'lagi desak ham bo'ladi. Bog'lab qo'yadigan. Ha, bu xodimni sizga bog'laydigan, ko'p yillar davomida sizga yana qo'shimcha, ya'ni qo'shimcha deganda siz bilan ketib qolmasdan ishlashga ishlatiladigan bir instrument. Bu juda yaxshi. Faraz qiling, xodim xursand bo'lib chiqib ketdi. 2 kundan keyin yana boshqa xodim keldi. Aytdiki, "Xo'ja, endi menga ham ozgina pul bering" dedi. "Men dedi uyga bir televizor, xolodilnikni olmoqchi edim, bir jihozlarni yangilamoqchi edim uyda" dedi. "O'shanga ozgina qarz berib turing" dedi. O'ylab qoldingiz, nima qilsam ekan dedingiz. "Aka" dedingiz, "shu ham qo'yni qolmasin" dedingiz, unga ham 2000 dollar qarz berib yubordingiz. Bir kun o'tdi, yana ikkita xodim kirdi. "Bizaga ham qarz bering" dedi. "Biz ham" dedi, "bir ozgina ishlarimiz bor edi. O'zimga bir ehtiyojlarim bor, pul kerak" dedi. Endi siz to'xta dedingiz, "Men" dedingiz, "byudjetga qaradingiz. Undan oldin ikkitasiga nima qildingiz? Kompaniya hisobidan berib yubordingiz." "To'xta" dedingiz, "Men" dedingiz, "bo'ldi, bera olmayman" dedingiz. "Bermayman" degan zohatingiz u ikkitasida nima bo'ldi? Demotivatsiya bo'ldi. U aytadiki, "Endi" deydi, "bizga" deydi, "yo'q, ketishi mumkin ular. Yo'ki chiqadi-da, hammaga" deydi, "bu" deydi, "xo'jayin" deydi, "adolat bilan ish qilmaydi" deydi. "Ana ularga" deydi, "qarz berdi, bizaga bermadi" deydi. Tushunasizmi? Endi sizni yordam beraman degan holatingizda naborot ichki muhitni siz buzib qo'ydingiz. Hozir xodimlarning orasida hali nima bo'lib qoldi? Demotivatsiya boshlandi. Kimgadir qarz berdingiz, kimgadir bermadingiz. Menga berdi, menga bermadi degan narsa bo'ladi. Xuddi shu boshlandi. Endi HRni hali aytganlardek to'g'ri tizim qo'yilsa, bu to'g'ri ishlash uchun nima bo'lish kerak edi? Sizni kompaniyangiz ichida
qarz olish bo'yicha ichki nizomingiz bo'lishi kerak. Nizom bo'yicha. Misol uchun nizomda yozilgan. Kompaniyadan qarz olish uchun xodim kamida 3 yil ishlab bergan bo'lishi kerak. Birinchi kriteriy misol uchun. İkincisi, bize qarz beramiz, nima masalalarda, nima maqsadda qarz beramiz? Misol uchun davolanish uchun. Ota-onasini misol uchun davolatish uchun, o'zini davolanish uchun yoki bolalarini yoki bo'lmasa bolalarini o'qishi uchun va hokazo yoki hali aytganingizdek o'ylanmoqchi yoki eriga tegmoqchi va hokazo turmush qurmoqchi. Ana o'sha maqsadlarda biz beramiz deb yozib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Chunki oxirgi ikkita kirgan ishchingiz aytdiki, ular dedi misol uchun 1 yildan beri ishlayotdi o'zi va kelib aytishdiki, bizga pul kerak. Qo'yvering, o'zimizning shaxsiy ishimiz bor dedi. Tushunasizmi? Siz agar sizda ichki nizomingiz bo'lganda edi, ular birinchidan kirmasdi ham oldingizga. Kirsa ham siz nizom oldiga qo'yardingiz, uzrdir dedingiz. Bizani ichki nizomimiz bo'yicha sizlar yana 2 yil ishlab berishingiz kerak qarz olish uchun. Birinchidan, ikkinchidan shunchaki bizga pul kerak desangiz, biz bera olmaymiz. Sizlar aniq ko'rsatishingiz kerak nimaligini, sababini. Tushundingizmi? Shuna qilib siz o'zingizni qo'riqlab qo'ygan bo'lardingiz. Bu ishchilarni motivatsiyasini ham yo'qotmagan bo'lardingiz. To'g'ri. Bula kirardi, etardik, biz içki koyda bu içi, biz alamayımız, hali yani 2 yıl işle berişimiz kereydi. De, kırmaz diyem, kırsa yani siz kurs etardiniz, bu oldu, kursan bulup çıkıp getardı, şuna kıyken. Yani hali HR yani bitti, cüde cüde muhim vazifelerden biri, o şey içki koydalarını yaratış. Çünkü o şey koyda bugendeyken ki, hem o şey standart bu içi, tizim bu içi işleydi. Koyda bu mesela, her gel aldığınız gibi kırıp, başı zorat uğratan. Tabii ki ağzı kuru oturgen, muhlislerimize kuzatuvchilarimizga savol tug'iladi. Nizomni tuzib olsam bo'ldi ekan. Znaç, nizom kerak ekan menga. Nizomni taxminan shablonini olaman. Rekruter bo'lsa, rekruterga, короче, ana ko'chadan outsourc qilib, bugunga rekruter qilaman. Menga HR kerak emas ekan dedi. Og'riqli joylarini ko'rsatdi. Yana boy aytdiki, pul ko'rinadigan. Boy siz aytganingiz bo'yicha aniq raqamlarga qaraylu, mana raqamda kompaniya mamlakatdagi foyda qiladi. Echarni qo'ysu. Mana mash bo'yicha gaplashinglar. Qarang. Sal oldiroq odam boshlayman. Echar olish haqida dostonbek boya gapirdingiz-ku. Taxminan 3-chi yil to'lyapti hozir. Echar idealimdagi echarni qo'yaman deb boshlaganimga. Eng katta muammo bozordagi, buni ham tan olish kerak, echar muammosi. Chunki yangi soha, men echarman deb suhbatga echarni tetatet o'zim suhbatlashib olaman deganman. Men echarman deb keladi. O'zar adil kadr. HR ma'nosini so'rasangiz, o'zini so'zma-so'z aytolmaydi. Realni bo'lgan keslardan. Men HRman deb keladi, nimadir instrumentlarni olgan, nima qilayotganini o'zi tushunmaydi. Ancha xodim almashtirdik HR sohasida ham. Men o'zimda yashagan keslarimdan zo'r HRni olib kelsangiz ham sizni korxonangizga tushmaslik ehtimoli juda katta. Chunki sizdagi korporativ madaniyat, sizdagi qadriyat boshqa, u ishlab kelgan madaniyat boshqa. Bilim taraflama zo'r bo'lishi mumkin, lekin qadriyat taraflama tushmaydi. Eng yaxshisi o'sha HR ligni ko'ra olgan qaysidir xodimingizni o'qitib tayyorlasangiz ham yaxshi ish berish ehtimoli juda katta ekan. Endi bu uchun sizlarga tanqid. Ko'proq HR kurslarini ochib tayyorlash kerak. Bozorda HR muammosini hal qilish endi HR mutaxassislardan sizlardan talab qilinadigan narsa. Juda qiynaldik. Hozir to'g'risi ishxonamda HR ishlataman. Pul taraflama aytadigan bo'lsak, juda katta summa to'layman. Demoqchi bo'lganim, HR mutaxassis qanchalik ko'p bo'lsa, sizni xohishlaringizdan kelib chiqib, qadriyatlaringizga tushadigan HR topilsa, bu endi baxtingiz. Buning uchun ko'proq HR variant bo'lsa, ichidan tanlab olish imkoniyati bo'ladi tadbirkorlarimizda. Bu muammomiz ham bor. Keyin HR nimaga kerak degan joyga bitta Rishodga aniq bitta kes bersam, kompaniyada har birta kompaniyada bo'ladi. Bizda hozir 350 ta ishchi bo'lsa, keldi, ketdi ham shunga yarasha ko'proq bo'ladi. Qanchalik ishchi ketib qolishi, shunchalik ko'p rasxod bizaga. Har birta ketgan ishchini o'rniga xarajat, kadr topish, lit o'sha HR varonkadan o'tib kelishi har birtasi xarajat, keyin uni qanchadir foiz ehtimoli bizda qolish qolmasligi. Har qanaqasida, masalan, ayniqsa top rovendagi ishchi yaxshigina maosh oladi, u 3 oy 4 oy ishlagandan keyin moslasha olmasdan ketdi deganingiz normal summaga tushadi kompaniyada. HR tashkil qilgandan keyin xarajat taraflama yana bitta aniq bir kes bera olaman. HR hisobotlarni turli xilini shakllantirdik. Ba'zisi kunlik berishadi, ba'zisi haftalik, ba'zisi oylik.
ularning ichidan bittasi bo'shayotgan ishchilar bo'yicha hisobot. Aniq statistika o'sha diagrammalar bilan aniq berishadi. Uslubda 20 ta yo'nalishimiz bo'lsa, 4 oylikni oldim hozir. 4 oylik statistikamiz bo'yicha en kalisli ishchi bo'shagan bo'lsa, buni ma'minchasi manba bo'limdan, ma'minchasi manba yo'nalishimizdan har birta statistikasi bor. Bu statistikaning orqasidan qaysi bo'limimizda o'tishga ko'proqligi kelib chiqyapti. Buni orqasidan qaysi o'sha har birtasini ketish sabablari bilan bor. Har birtasi analiz qilib chiqqanda, demak, bizda 10 ta tochkamiz bor ekan, yaxshilashimiz kerak bo'lgan. Biz o'sha 10 tani ustida ichki akademiya ham ishlayapti. Buni orqasidan endi nima bo'ladi? O'tishga ishchilar ketib qolish ehtimolini pasaytirish imkoniyatimiz bor. Chunki ilgari nima? Buni bilmasdik. Qaysi joyda ustida ishlashni bilmaganingizdan, nimani yaxshilashni bilmagandan keyin nimani ustida ishlaysiz? O'qiqqatga otishni bilmaganingiz. Ha, hozir endi nishonni aniqlashtirib oldik buni ketidan. Faqat shuni ustida ishlayapmiz. Qanaqa aniqlashtirdinglar uni? Test ketayotgan odam bilan intervyu. Intervyu majburiy. Intervyuni interesi bo'lgan odam qatnashmaydi. Deylik, bo'lim boshlig'i qatnashmaydi intervyuda. HR oladi. Ba'zi bir bo'lishi mumkin. HR da qanaqadir interesi bo'lishi mumkin bo'lgan joy rekruterdan masalan ishchi olindi, adaptatsiyadan daje o'tolmay ketib qolish ehtimoli boshqa. Buning uchun alohida boshqa bir xodimga anaqa qo'ygan, biriktirib qo'yilgan. Muhimi statistika chiqish kerak, kim nima uchun ketayotgani. Kimdir bo'lishi mumkin ishxonadagi ma'bu sharoit uchun. Kimdir bo'lim boshlig'ini noto'g'ri ish yurgizayotgan, kimdir usulda men uchundir ketayotgandir. Shuni bilishimiz uchun aniq statistikani yurgizyapti shuni ketidan. Daje ichki akademiyaga ham xarajat qilib qo'yganmiz, ham IT taraflama, ham xodim taraflama, 3 ta xodim ishlaydi akademiyada, obucheniyada. Bular ham nimani ustida ishlashni biladi. Demoqchi bo'lganim, bu oson ekan, o'zim qilaman deysiz, mumkin qila olmaysiz. 50 ta xodimingiz bo'lsa ham bab yurgizmaysiz. Sizning miyangizda kompaniyani rivojlantirish ko'proq pul topish, kengayish. Ketgan xodimni analizini qilish, u xodim kimgadir biriktiraman desangiz ham baribir qo'l ushida qilinadigan ish. HR orqasidan shu kesni ham bermoqchi bo'lganim, o'tishkalarni bilib olasiz, shuni ustida ishlaysiz. Chunki menda kalistva jihatidan ba'zi bir kompaniyalarni umumiy ish sonidan ham ko'proq, 4 oylik misol uchun ketib qolgan ishchim o'rniga olgan ishchilarimning soni. Unda yoshiga ketib qolayotganlarning yoshiga qatta turishi ham hisobga olinadi. Bizda 60 tadan oshuv filial bor. Qaysi filialimga ishchi qidirilayotgan paytda lokatsiyaga qaraladi. Misol uchun Shayxon Tohurga olinadigan bo'lsa, unga o'shanga yaqinroq, Yunusobod bo'lsa, o'shanga yaqinroq, lekin top kadrlarda unaqa emas. Endi topda unaqa ehtiyoj ham bo'lmaydi lokatsiyaga, chunki oladigan daromad, topadigan puli ham ko'proqligi uchun. Lekin bo'lim boshlig'idan pastki uruvendagi hammada lokatsiya qaraladi. Endi bu struktura jihatidan qaysi ish, qaysi lavozimga to'g'ri kelishiga qarab. Ba'zi bir xodimlarimiz bor, mashina berib qo'yamiz. Bizaniki dastavka bo'lgani uchun mashina beradigan ishchilarimiz ham deyarli lokatsiya qaralmaydi. Chunki lokatsiya degani uje HR rekruterga chegaralab qo'yish degani, unga qiyinchilik tug'diriladi. Narx oshishiga olib kelishi mumkin. Narx oshishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun baribir qaraladi qaysi lavozimga olinayotganiga qarab. Headhunterni qo'ygan paytimizda ham 3.5 mingdan qimmatroqga tushgan menga. Men uchun HR brand muhimligini bilishadi. Shaxsiy brand muhimligini bilishadi. Kompaniyaning brendini muhimligini bilishadi. O'zim ham 3 ta narsaga ko'proq investitsiya qilishimni bilishadi. Kirgan paytda ham HR'imni fishkasi shu tarafdan o'rgandi. Men 3.5 ming bitta headhunterda profil ochib shakllantirgandan ko'ra sen oylik olasan, topasan karochi deyman-da. Mana shu tarafdan isbotlab berib, keyin men bu aytayotganim statistika necha foiz kiryapti, qancha anaqa qilishi bo'yicha butun bosh prezentatsiya qilib bergandan keyin, misol uchun 3.5 ming tikkanman. HR aqlli inson bo'lish kerak-da, baribir. HR aqlli inson bo'lmasa, oldingi HR'imdan ham ko'rganmiz. Men bu narsani mana-mana qilish kerak. Hozir sharoit shunaqa, mana shu etapdan o'tishimiz kerak. Deganimdan keyin, ishxonada hamma joy kamerada endi ovozini yozadi. Unda bo'lim boshliqlarini yig'ib, karochi Begizda ki mana shunaqa qilish kerak dedilar, endi qilamiz. Ya bu noto'g'ri-yu desa bitta ikkitasi. Noto'g'riligini tushunmaydi-da, aytdimi qilishimiz kerak. Aslida to'g'ri. Undan keyin o'sha nechidir oydan keyin natijasi kelib chiqadi, bu aniq. Demoqchi bo'lganim, HR aql bilan ish yuritib, daje
bazı joylarda rahbar noto'g'ri qaror chiqarsa ham to'g'riligini isbotlab berish kerak bo'ladi ishchilarga. Hozir bitta muhim masala, bu yerda ham ana boy aytdingiz o'zingiz ham. O'zi HR rahbariyat bilan ishchilarning orasidagi ko'prik bo'lish kerak. Ko'prik. U degani, misol uchun agar HR faqatgina rahbariyatni tarafiga o'tib ketsa va rahbariyat hali aytganingizdek, "Mamdoy, bugundan boshlab shunday ishlaymiz" desa, borib xuddi shunday qilib faqat ishchilarga yetkazib beradigan, ya'ni vazifani bajaradigan bo'lsa, u HR ga xodimlarning hech qanaqa ishonchi qolmaydi. U rahbariyat bo'lib qoladi HR ham. Endi ikkinchi tarafdan, agar HR kelib faqatgina xodimlarni oldini olsa, rahbariyatga kelib, "Yo'q, bunaqa bo'lmaydi, xodimlarga biz ko'proq berishimiz kerak, xodimlarni oldini olsa", u nima bo'lib qoladi? Profsoyuz bo'lib qoladi. O'shanga ha, o'shanga bu HR ya'ni juda bir o'rta nimani ushlash kerak-da, balansi. Ya'ni xodimlarning ham interesini va rahbariyatning ham interesini inobatga olib ish qilish kerak. Va bu hozir aytganingizdek, bu HR ham albatta nimasiga bog'liq, qanchalik professionallik darajasiga bog'liq. Shunchaki kelib xo'jayin shunaqa xolayaptilar, men farqim yo'q endi. Qilsanglar qilinglar, bo'lmasa shtraf yoki bo'lmasa ishdan bo'shaysizlar deysh ham bitta yo'li. Ikkinchisi kelib turib, uni o'tirib muhokama qilib, misol uchun nimaga shu narsa kerak? O'zi HR nimasida ham bu narsa tavsiya qilingan. Tadqiqotlar shuni ko'rsatganki, agar degan ishchilar o'zini initsiativasi bilan biror bir narsani bersa, u narsani kompaniyada qo'llash juda ham oson bo'ladi deydi. Ya'ni o'sha narsani ishlab ketish nimasi shansi juda yuqori. Hamma bitta narsani xohlaydi, ishchilar ham, rahbariyat ham, nima o'sishi, rivojlanishi, hammani puli ko'p bo'lsin, bonuslar ko'p bo'lsin. Lekin bonus ko'p bo'lish uchun o'sha darajaga yetish kerak, o'sha marralarga erishish kerak. O'shaning uchun nima tavsiya qilinadi? HR kelib, xodimlar bilan to'g'ri ishlab, ularni nimasini inobatga olib turib, xohishini o'rtaga tashlab, halidagi debat qilib, bitta nuqtaga kelib, yoki bo'lmasa o'sha rahbariyat xohlayotgan narsasi nimaga to'g'riligini ishchilarga to'g'ri isbotlab bersa, ishchilar ham o'sha narsani nima qiladi? O'sha narsaga ishonadi, keyin u narsani tatbiq qilish oson bo'ladi. Ya'ni HR aytganimizdek bitta vazifasi o'sha o'rtada ko'prik bo'lib turib berish, to'g'ri kommunikatsiya qilish. Neutral zonani ushlash. O'tgan ham o'tib ketish kerak emas, bu yoqqa ham o'tib ketish kerak emas, xolis inson sifatida. Shunaqa, o'shanda hamma ishonadi unga. O'shanda ishchilar ham kelib o'zini dardini ham aytadi. Yoki bo'lmasa qaysidir ham qarorlar, qaysidir ham misol uchun ichki nizomlar nimaga to'g'ri ishlamayotganini ham ishchilar kelib aytadi. O'shani HR kishilarni xodimlarni ishonchini qozongan bir inson bo'lish kerak yoki bo'lim bo'lish kerak. Bu HRlarga tegishli gap ekan. Voy, avaz bekan bir yaxshi narsani aytdilar. Kompaniyaga shtatni bo'lib joylashib, keyin etdi, ya'ni men ko'cha tekish yaxshi ko'raman deyaptilar, ya'ni daraxt ekishni kompaniyaga joylashib turib, etdi HRni tashkil qilib, keyin kompaniyaga o'tib ketish. O'zlar bir joyda ishlab emas, bir nechta joyda shtatni emas. Ya'ni bu outsourcing desa bo'ladi. Consulting yoki consulting, to'g'ri. Shunaqa holatda xodimlaringizni qanaqa tekshirasiz siz? Shunda muammo bor-da. Ularni qo'yib ketganingizdan keyin qanchalik ular effektivni bo'ladi yoki qaysi paytda ularni tashab chiqib ketasiz? Ya'ni tortib ketadi. Ha, qanchalik tortib ketadi ular? Birinchi o'rinda xodimlar boshidan qolinadi. Agar bo'lmasa, yoki boyi yetganlarida ichkaridan xodim chiqadi, u tayyorlanadi. Bu ham muammo yo'q. Ya'ni bu ham yana yaxshi, ya'ni o'zi kompaniyaning o'zidan chiqib kelgan odam biladi. Odatda birinchi ichki nimaga qaraladi. Ichkaridan odam topish iloji bo'ladigan bo'lsa, ichkaridan odam topiladi, ular bilan ish davom ettiriladi. Yoki tashqaridan olib kelinadi, shunda ham to'g'ri keladigan albatta. Qadriyatlariga, boshqa uni prinsiplari qanaqa, u menga o'xshagan odam emasmi? Eng asosiysi. Ya'ni joriy qilgandan keyin ham ketkisi kelib qolmaydi. Ya'ni o'sha kimdir daraxt ekishga qiziqadi, kimdir daraxtga suv quyib, mevasi chiqib, mevasini ekishga qiziqadi. Shuna holat kelgandan keyin, ya'ni oddiy KPI tizimida aytadigan bo'lsak, KPI tizimini joriy birinchi ishlab chiqishi razrabotka deydi, keyin joriy qilish jarayoni boshlanadi, hammasi qatnashtiriladi, ya'ni kerak bo'lsa asosiy ish ularga qildirtiriladi. Boshida kelishaman. Men sen oldingni bekorchi bo'lib ko'rinishim mumkin deyman. Hamma ishni o'zim qo'yaman. Bu yerda arazakan nima keragi bor degan ichida narsa ham o'tadi deyman. Shosh qolmagan deyman. Ya'ni men sen qildirish jarayonida o'rgataman. Shu kompaniya bitta asosi bo'lib qolasan. Bir qildirish jarayonida men o'zim qilsam 5 minut vaqt ketishi mumkin, u qilsa 2 soat vaqt ketadi. Lekin men chidayman. O'zi odatda xodimlarni ishga o'rgatishda ham shu muammoimiz bor. Bitta vazifa berilsa 5 minutda qilib qo'yishimiz mumkin, shogirdga o'rgatkimiz kelmaydi, chunki 2 soatda qiladi. Undan 5 minut o'zim qilib qo'yib, tezroq olib kira qolay rahbarga deymiz. Bir marta, ikki marta chida, 2 soat, 2 soat vaqt ketsin mayli, sani ham asabing ketsin, nol, lekin keyin uje shogird o'zi qila oladigan darajaga chiqadi. 3 ta 5 и шу ҳолатда шу принципни ўргатилади.
o'rgatilgandan keyin KPI tizimi joriy bo'lib ishga tushgandan keyin o'sha periodiga ham bog'liq. Misol uchun birinchi qilingan case-larimda men 5-6 oy davrida o'tirganman. Ya'ni qaysomanni o'zim ham o'rganganman-da. Ideal emasman men. O'rganib o'zim ham kamchiliklarni to'g'rilab, chunki kompaniya juda ham katta bo'lgan, har bir viloyatda, har bir tumanda filiallari bor. Har bir tumanda filiali bo'lgandan keyin unga qo'lingizni uzata olmaysiz. Juda ko'p vaqt ketadi. Ya'ni joriy qilish degani ishlab chiqildi, bo'ldi, mana kartalar tayyorlandi, ketdimasdi. Asosiysi bir marta anu yo pryanik yo kunutni olgandan keyin boshlanadi. Gurrulab chiqishi boshlaydi muammolar. Shu muammolarni o'rganasiz. Kamchiliklaringizni yechishni boshlashadi. Mana bitta mamnaqa bo'yapti. Yoki oddiy misol aytadigan bo'lsam, KPI'da muhim ko'rsatkichlarda uni kerak bo'lsa bitta xodimga tushuntirish kerakda. Borvasiz, men deyapti, men bir ish qilaman, o'n narsani sotaman deyapti. Uning orqasida hujjatlashtiradigan ishlari bor-da, deyapti. Qopsam o'sha hujjatlashtiradigan ishiga menga KPI qo'yib bermading-ku, deyapti. Chunki uni agar oddiy nima qiladigan bo'lsa, tushuntira olmay qolish mumkin. Lekin sen shu hujjatlashtirishni qila olmasang, sota olasanmi? Yo'q, sota olmayman. Bu shu hamma qilayotgan ishingga nisbatan berilayotgan baho. Yi keyin sen o'zi oylik olasan. Prosta kiyib ketayotganligi uchun, kompaniyada nafas olayotganligi uchun emas. Ishlarning qotganligi uchun. Lekin sen samaradorlik keltiradigan bo'lsang, rahbariyat tomonidan rahmat aytiladi. U rahmat har xil ko'rinishda. Pul ko'rinishida yoki imtiyoz ko'rinishida, har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Ne material, material motivatsiya bo'lishi mumkin. Bularni hammasi qanchalik ta'sir qilayotgan, tizim qanchalik ishlayotganligini ko'rib, boshqa qilib nima qilinadi? Bir xil kompaniyalar bo'ladi, joriy qilasiz, ishga tushirasiz, uni ko'zingiz yetyapti, bolalar epla oladi, bosh periodni o'tkaza oladi. Unda o'sha boshqa kompaniyaga ham yordam berish maqsadida o'tib u yoqda ham ko'rishingiz mumkin. Endi kompaniyaning katta kichikligiga bog'liq. Yillar o'tyapti, borgan sari osonlashyapti. Nega? Men birinchi bu narsani boshlaganimizda KPI desa yig'idigan narsa nima deyshardi? HR desangiz dori nomini deyshardi. Hozir uje HR KPI deb gaplashyapmiz-da. Pandemiyadan oldingi 2017 yillarda chiqa HR degan so'zni qanaqadir SP kompaniya, международный kompaniya ishlatmasa ichki bozorda bo'lmagan so'z. I siz kelib, men sizlarga KPI joriy qilaman desangiz, do qaridda bu ham kompaniyani pulini yeyotgan bittalar biz ishlaymiz deydi. Bularga dedi katta-katta oylik to'lashyapti deydi. Nima deyotganini o'zi bilmaydi deydi. Xorazdan chetellik chetelni tirasdan olib kelibdi deydi. Endi ularga joriy qilib ko'ringda. Qalamiz. Hozir uje odamlar sekin tushunib boryapti, KPI kerak ekan degan narsani uje bozor tushunyapti, borgan sari osonlashyapti. Bu albatta yaxshi. Mutaxassislar ham sekin-asta ko'payib boryapti. Ba'zi chiqyapti bu yo'nalish. KPI qo'yish qo'yilgan, KPI qo'yilmagan ikki xil tizim bo'ladi endi. Konkretni kes, dastavkada. Deylik nechtadir dona kuryer ishlaydi bizda. Bu endi o'sha 19-yilda. Hamma standart bir xil oylik oladi. Nechtadir sondan ko'p dastavka qila olmaydi. Bahonasi bir xil, vaqt yetmaydi, ertalabdan kechgacha mana bunaqa kutishim, mana bunaqa konkretni isboti buni. Usulni 50 ta dastavka qilsa, bittasi bir kunda konkretni isbotlab beradi. Ertalabdan kechgacha qiladigan ishini, ha, shunaqa ekan deb hisoblardik. Keyin KPI tizimini joriy qildik. Endi qilingan rezultatga qarab hamma har xil oylik oladi. Deylik, usulni bitta konechniy dastavkaning summasi manba summa. Bu konechniy nima? 3 etapdan iborat bizada. Vaqtida dastavka qilinishi kerak, programmadan aniq ko'rsatilganda fiksatsiya qilinishi kerak, keyin SMS uzatilgani bor bizada, ba'zilarda fotochot bor. Qilinishi kerak. Uchalasi turadi, pochtani qabul qilgan paytda yozilgan bo'ladi-da, bu ishni bajargan paytda programma hammasini bittadan galishga qo'yib ketaveradi. Mana shu 4 talasini idealni bajarsang, misol uchun 100 so'm olasan uslubni. Agar buni oyi oxirigacha 100% tovarni to'liq bajarsang 100 so'mdan olasan, 90% gacha bajarsang 50 so'mdan olasan. 90% dan past bajarsang faqat fiksingni olasan. Nima bo'ldi bilasizmi? Bir kunda 50 tadan oshmayotgan eng zo'r kuryerlarim hozirgi kunda uje 200 taga chiqdi. 200 ta dona bir kunda. Bu nechta foiz degani? 400 foizmi? 400 foiz degani. Bu to'g'ri hammasi emas. Hozir minimum agar 50 ta bir kunda tovar beradigan bo'lsangiz, u ish ishlamayapti bizda. Sen kam ish beryapsan deb. Statistika bo'yicha eng ko'p maosh oladiganlarni olsak, uje srednidan ancha yuqorida dastavchilar turadi. Chunki juda katta kalitsiyada oshib ketib qolgan. Xuddi yana bitta kes xuddi shunaqa vaditli.
Bizde endi logistika ham bor. Reis chiqadi, mashinani turuviga qarab, tonnaga, uzoqligiga qarab, dam olgan, olmaganiga qarab reisga yo'naltiriladi. Karoche, shofyor bitta reisga borib kelgandan keyin charchagan, bir sutka dam olish kerak yoki kasal bo'lib qolgan, bitta joyi og'rib qolgan, mashinasi remont qilish kerak, har kuni bahona bor. Endi nima bo'ldi? Minimum fiksa bor, juda minimum. U dilagalishga deylik. Qolgan hammasi yurgan kilometringni olasan. 1 kilometr yursang, mamuncha summa olasan, 10 kilometr yursang, mamuncha summa olasan. Qisqasi ish ustida janjalli. Vaditlar ochir hali kelib, oldingi reysini tugatmasidan dispetcherga telefon qilib, bo'shashini va yuk olishiga ochir yozdirib qo'yadi. Samaradorlikni bizda dastavka logistika tizimida oshishini asosiy omillardan bittasi KPI tizimi deb bilaman. Hozir KPI emas, ochildi. KPI nima? KPI yoki kim qo'yadi? KPI qanchalik muhim kompaniyada? Shu haqida gaplashaylik. KPI ning nimaligi haqida ham ozgina. KPI degani bu ham o'zi o'sha ingliz tilidan olingan so'z, key performance indicator deydi. Ya'ni o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, asosiy samaradorlik yoki faoliyat ko'rsatkichlari desek bo'ladi. Ya'ni har bitta ishchiga nima qo'yish mumkin? Oldiga bir reja qo'yish mumkin. Bu reja nimadan kelib chiqadi? Ko'pincha sizni kompaniyani oldiga qo'ygan maqsadlardan yoki bo'lmasa asosiy samaradorlik ko'rsatkichlaridan kelib chiqadi. Ya'ni sizni kompaniyangizni asosiy muvaffaqiyat omili nimadan iborat? Misol uchun mana dastavkani yoki misol uchun logistika kompaniyasini olib qaraydigan bo'lsak, asosiy omil bu vaqtida yetkazib berishi, misol uchun sifatli qilib yetkazib berishi, dastavkada misol uchun ko'proq yetkazib berish. Biz qanchalik ko'p yetkazib bersak, abiyom shuncha misol uchun sizning foydangiz oshadi. Siz o'shandan kelib chiqqan holatda KPI qo'yishingiz mumkin. Mana bu hozir aytganlari juda bir yaxshi misol. O'zi bu narsani chet elda bir 20 yil, 30 yil oldin, undan ham oldinroq isbotlab berishgan. Qanaqa isbotlashgan? Adam degan odam shu teoriya bo'yicha ishlagan, aytganki, inson degan, ya'ni bu hammada bor narsa, inson degan o'tgan narsasini degan, ya'ni qancha mehnat qilyapti ishxonada va unga qancha mukofot olyapti, ya'ni oyligi. O'shani oladi degan nima qiladi? Yon atrof bilan solishtiradi degan. Yon atrof degani, misol uchun, yon atrofdagilar qancha ish qilishyapti va qancha oylik olishyapti degan. Xuddi shu narsani misol uchun men o'zim ko'p misol keltiraman. Shuni sovet kompaniyalarini qarasangiz, sovet davrida, hozirgi misol uchun faqatgina fikserimning hammaga bir xil oylik to'layotganlarni ham o'sha kompaniyalarga solishtirish mumkin, sovet davridagi kompaniyalarga. Xuddi o'sha kompaniyalar Amerikadagi o'sha paytdagi kompaniyalarni solishtirsangiz, Amerikaning samaradorligi ancha yuqori bo'lgan. Samaradorlik degani bitta ishlab chiqarishi, dastavka bo'lsa, dastavka qilishi va hokazo ancha yuqori bo'lgan bunday qaraganda. Nimaga desangiz, chunki bitta hamma bir xil oylik olgan. Faraz qiling, kimdir keldi, ishlab chiqarishda bo'lsa, bir kunda 15 ta mahsulot ishlab chiqaryapti. Va endi summa oldi oylik bir xil. Yon atrofga qarasa, qolganlari ham xuddi shu oylikni olyapti, lekin ular 5 ta ishlab chiqaryapti. Bu aytadiki, men nima qilaman, o'zimni qiynab deydi. Bu nima qiladi? Bu ham sekin 5 taga tushadi. 5 taga tushadi. Chunki u bir xil ish bilan bir xil oylik olgandan keyin bu nima qiladi? Uni ham o'ziga tenglashtirib qo'yadi. Ya'ni bu shuni isbotlagan adam degan odam. Ko'proq ishlash uchun ko'proq xodim olish kerak. 60-yillarda shuni tadqiqot qilgan, isbotlab bergan. Endi xuddi shu narsa, misol uchun mana sotuvchilarda yoki mana logistikada shunga o'xshab bir sohalarda hammaga bir xil oylik to'laversangiz, yaxshi ishlaydigan xodim nima qiladi? Sekin pasaytirib qo'yadi samaradorligini. Endi Amerikalarda samaradorlik yuqori bo'lgan nimaga? Xuddi shunaqa qilib KPI qo'ygan, reja qo'ygan, aytganki, sizlarni degan oylik olishingizda chegara yo'q degan. Qancha ko'p ishlasangiz, qancha ko'p kilometr yursangiz, qancha misol uchun ko'proq dastavka qilsangiz, qancha ko'p sotsangiz, nimaga? Oyligingiz oshaveradi degan. Lekin nima qilgan? Odamlar o'sha narsaga harakat qilgan. Endi halidagi samaradorligi past odamlar ham ularga qaraganda ham mana degan ko'proq oylik olishimni bitta yo'li degan mana o'shanga o'xshab ishlashim kerak degan. Ko'pincha odamlar nima qilgan? O'shanga qarab intilgan. Endi ishlamaydigan bo'lsa kompaniyani o'zi sekin chiqarib tashlagan odamlar. Tushunasizmi? O'shna qilib samaradorlikni oshirish omili bo'lgan. Ya'ni bu KPI tizimi juda yaxshi ishlagan tizim. Savol tug'iladi, ya'ni hamma sohada ishlatish mumkinmi? Afsuski yo'q, hamma sohada ishlata olmaysiz uni. Ko'pincha qaysi sohalarda ishlamaydi? Bu halidagi aqliy qiladigan kreativ dizaynerlardan, intellektual, ya'ni kreativnost ko'proq kerak bo'ladigan sohalarda yoki misol uchun shoir ijodkorlarga, shoirga misol uchun sen eng yaxshi she'r yozib bersang, men senga KPI to'layman desiz, u eng yaxshi she'r yoki o'nta she'r yozib bersang, men buni qilaman deya olmaysiz. Ha, u unga sal ijodiga ta'sir qilib qolishi mumkin, lekin halidagi o'lchash mumkin bo'lgan ishlarda, sotuvda, dastavkada misol uchun yoki ishlab chiqarishda juda yaxshi ishlaydigan tizim bo'ladi. O'lchovi yo'q narsada KPI tizimini qo'yib bo'lmaydi. Ha, u qiyin masala. O'z o'lchovi yo'q narsada narsani yaxshilab ham bo'lmaydi. Alisher kamda ham zo'r gap bor, bir milliard ko'rsatuvda kelganlarni bir tupik ketib qo'ydilar. Har bitta narsani o'lchovi bo'lishi kerak edi. Yana bitta narsani kirgizganmiz.
oyga eng yaxshi 5 ta yo'nalish bo'yicha oyga eng yaxshi xodimlarni aniqlaymizdi. Har oyda umumiy oylik majlis bo'ladi. Hamma xodimni yig'ib, yuzma-yuz ko'rishib yig'ilamiz. Eng yaxshi natija ko'rsatgan xodimlar yana taqdirlanadi. Bularning ichida bir yilda eng ko'p marta shu natijani qo'lga kiritgan yilni yaxshi xodimlarni nominatsiyasiga ko'tariladi. Bu qo'shimcha, ya'ni oylikdan tashqari moddiy anaqasi ham bor, moddiy qo'shilib ketaveradi. Buni orqasidan anaqasi ham bor. Qanchalik rezultati ko'p bo'ladiganini, koeffitsenti ham oshadi bizda. Konkurensiya o'zaro juda yaxshi shakllantirilgan. So'mda ham yetishi mumkin. Dastavkada ishlaydigan xodimlarimiz o'rta hisobda 1000 dan 1.5 ming dollargacha oylik oladi. Bu chiqatda o'qimay, maktabni tugatib kelgan bolalarda ko'pchiligi. Bu rezultatni ham shunga yarasha beryapti, chunki u olib kelayotgan daromadi ham undan ancha yaxshiroqdi. Zo'r narsa, shu joyda biz bitta narsani aytib o'tib ketishimiz kerak. Hozir ko'ryapmiz, juda ham haqiqatda shunaqa, kipay to'g'ri qo'yilsa, samaradorlik oshadi. Lekin buni nozik tomonlari ham bor. Ya'ni hozir ko'rib, bo'ldi, men ham hozir qilgan ishiga bonus beraman, qilgan ishiga baholayman deb turib, shoshib qolmaslikni tavsiya qilamiz. Nega? Oddiy misol keltiraman. O'sha Angliya Hindistonni bosib olganda, savol, Hindistonni bosib olganda ilonlar ko'p bo'ladi. Chorvachilikka, o'zi insonning hayotiga xavf soladigan nima bo'ladi? Ya'ni bitta provinsiyachasi deymizmi, qishloqchasida o'ylashadi-da, inglizlar aytishadi, har bitta o'ldirilgan ilonga bonus beramiz deyshadi. Nechidir pul. Lab qarasangiz, muammo yechimi bor. Qishloq a'zosi o'ldirib olib keladi, bonus beryapti. Bu solishtirsak bo'ladi hozir, dastavka qildi deganiga. Shu tipda konkretni muammo chiqib keladi, noto'g'ri qo'yilgan. Shuni nima deb o'ylaysizlar? Nima qilishadi? Men qishloq aholisiman, butun umr dehqonchilik qilganman. Juda ham qiynalib pul topardim. Ilon yetishtirib ko'proq o'ldirishadi. Ilon yetishtirish boshlangan. Ya'ni bu juda nozik holat. Kipayda konechniy tochkaga qo'yilmasa, yoki ani tsenni konechniy produkt deyiladi, konechniy tochkaga qo'yilmasdan oddiy operatsionniga qo'yilsa, galochka uchun boshlanadi ish. Siz ham bilmasdan prosta suvni ustakandan bustakanga quyiyotganiga har 1 litrga pul to'laysiz. 1 litr bo'yapti. Ya'ni 1 litrli bankadan narigisiga quyiyotdi, ikkinchisini bunga olib turib bunga quyiyotdi. Ya'ni yangi suv kelmayapti. Har 1 litrga to'layman bankadagiga deb qo'ygansiz, bo'ldi. Shunaqa muammolarga duch kelish mumkin, shuning uchun juda ham ehtiyot bo'lish kerak kipay qo'yayotganda. Hozirgi holat bo'yicha juda ham zo'r. Men bitta savol bergan bo'lardim, ya'ni mana shu dastavka bo'yicha shu dastavkachilarni fotochot qilishib, dastavkani o'z vaqtida yetkazib olib berishi bo'yicha kipay bo'yicha baholanar ekan, uning orqasidan bonus berilar ekan. Shunda o'zi asl maqsad nima? Asl maqsad tez olib berishda asl maqsad nima? Bugungi kunda siz bitta tovarni internetdan kirib ko'rsangiz, 24 soat ichida olish ehtimolingiz turadi, statistik anaqa bo'yicha. 24 soatdan keyin qiyin masala. Siz zakaz qilgan любой tovar 24 soat ichida yetib borishi kerak. Bu shahar ichida Toshkent miqyosida oladigan bo'lsak, любой narsani zakaz qilsangiz, uzog'i 1 yoki 2 soat ichida qo'lingizda bo'lishini xohlaysiz. Ajoyib. Mana tushunishim bo'yicha siz nazoratda shunaqangi qo'ygansizki, tezroq olib bor bersa. Endi sizda bitta og'riqli muammo bor. Ya'ni mijoz bilan qanaqa muomala qilyapti. U agar 1 sekundlik muomala bo'lsa, buni o'lcha bo'lmaydi. Ya'ni yaxshi gaplashsin deyishi o'lchaymiz desak, qiynalamiz. Avtomatizatsiyadan juda katta o'lcha bo'ladi. Tepasida dron qo'yib qo'yish kerak yoki buni mijoz baholasin deymiz. Xo'p, qarang. Juda zo'r kes berishimiz kerak bo'lgan mijoz fikrini to'g'ridan to'g'ri kompaniyaga bildira olish kerak, keyin oldiga borgan xizmat ko'rsatuvchisini baholay olish kerak. Taxminan 6 yoki 7 tacha akno qilib qo'yganmiz. Mijozdan odzif olinadigan dastavkada mobil ilovamiz bor, keyin botimiz bor, kuryerlik prilajeniyamiz bor. Kriteriyalarning ichida yana bittasi mijozni otsenkasi bo'lishi kerak. Mijoz otsenkani через prilajeniya ber. Ilgari birinch boshida qanaqa qo'ydik, qilgan xatomiz. Kuryerlik prilajeniyani olib boradi-da, imzoingiz, elektron imzoingizni tushirgan paytda imzodan oldin otsenka chiqadi. Mana shuni ham baholab o'ring desa, miltillab turadi-ku kuryer. Noto'g'ri muomala shunda ham noto'g'ri muomala qilgan bo'lsa ham iltimos kechroq borgan bo'lsa, noto'g'ri muomala qila olmaydi. Noto'g'ri muomala qilsa qo'ymaydi. Otsenka qo'ymasa bu minus degani. Miltillab turadi, kechroq borsa ham yo'lda probka bo'lib qoldi, shahar bilasiz, shuni yaxshiroq baho qo'yib yuboring deyish ehtimoli bor edi. Buni hozir botga kelgan mobil ilovamiz chiqdi, BTS Express degan. Mobil ilovadan baholaydigan qildik. Zayafkani endi mobil ilovaga o'tkazish uchun nima qildik? KPI'ni mijozlarga ham qo'ydik. Mobil ilovadan
qilgan har qaysi zayafkasi bergan atsenkasi ilovamiz ishlatgani uchun 2% keshbek joriy qilganmiz. Bu o'zi asli mijozning foydasiga, lekin uni o'tzifi bizga kerakligi uchun ham to'g'risi bu xarajat deylik yoki investitsiya deylik, investitsiya qilingan. Zo'r. Qarang, shu yerda nima bo'yapti? Ya'ni asl maqsad o'sha mijoz yana qaytib kelsin. Albatta. To'g'rimi? O'sha mijoz qaytib kelsin, tavsiya qilsin. Endi biz buni qana qilib kuryerga biznes sifatida bera olamiz? Ya'ni majburlamasdan, ya'ni bahola, iltimos muomala qil, mas avtomatizatsiyasi bor, ya'ni bitta mijoz sizni CRM'ga adashmasam tushadi, mijoz uje bitta zakaz qilgandan keyin. Shunda nima qilsak bo'ladi? Shunda biz kuryerlarga aytamiz: "Do'stim, agar sen hozir bugun olib borib berganlaring, ertaga bir oy ichida, ya'ni bir necha marta, ya'ni statistikani ko'tarish kerak, hozir konkret raqam aytilib, bir necha marta qayta zakaz qiladigan bo'lsa, senga qo'shimcha rahmat aytamiz." Ya'ni pul ko'rinishidan boshqa. Desiz u borganda, oddiy savolda, kuryer borganda o'sha mijoz yana qayta biz bilan ishlash uchun siz xohlagandek xohlab muomala qiladi, to'g'rimi? Yo'q, qarang. Kuryer har bitta nafaqat sifatiga donasiga ham oladi. Keyin buni kuryerga biznes qilib berish deganingiz ham zo'r anaqa savol bo'ldi. Kuryerlar zonaga ajratib, zonani egasi qilib qo'yganmiz. Deylik Chilonzorni manba kvartali sizning zonangiz. Bu joydagi mijoz ham sizniki. Bu mijoz qancha ko'paytirsangiz, ishlasa, qaytib kelsa sizda son bo'ladi. Bu mijoz ketib qolsa yoki jalba qilsa, bu zonasini qisqaradi. Boshida siraz endi birinchi jalbadan hech kim bo'shatilmaydi. Zona qisqarishi mumkin. KPI koeffitsient qisqarishi mumkin, qo'shimcha bonuslari qisqarishi mumkin. Har bitta zonani egasi bor. O'sha zonani egasi bu xuddi bizga ani kuryer partner bo'lib ishlaydi. Bu joydagi klient ishlasa, sizda son bo'ladi. Ajoyib. Ya'ni connection tochkani aniqlab olgansiz, bizga yangi mijozlar kerak va eski mijozlar qaytsin deydigan shu joyini aniqlab olsagina KPI to'g'ri qo'yish mumkin. Bo'lmasa juda ham qiyin bo'ladi. 13 yildan beri sohadamiz, to'g'ri, kamchiliklar bo'lmagan. Hozir faqat yaxshi tarafini, ani idealni tochkalarini sanadik, lekin bu joyga kelguncha qancha mijoz yo'qotganmiz, kimlardir bizdan norozi bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu odzifda ham, boshqada ham bo'lishi mumkin. Gapirvosdan bunaqa emas deyishi mumkin. Hamma narsa faqat sekin astalik bilan olib chiqiladi-da. Qaysidir joyda bu joyga kelgunigacha mijoz yo'qotmaganmiz yoki bizdan mijozlarimiz norozi demoqchi emasmiz. Taxminan hozirgi kunda 5000 ta yuridik so, 1 milliondan oshiq jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatamiz. Bir oyda buni ichidan foydalanadiganlarning soni 200 000 bilan 300 000 orasida. Son jihatdan aytaman, statistikani ayta olmayman. Kunlik tovar aylanmasini kalitsiya jihatidan juda katta i maqsad shuni 100% hammasiga sifatli xizmat ko'rsatishdan iborat. Bu faqat konkretni ayta oladigan gapim, faqat KPI bilan bir. Xodimda har bitta bo'limimizda call centerdan boshlab bizda call center, operator, kuryer, tam o'tta sartirovchik bor, logistika bor. Orada xuddi shu protsess keyin viloyatda yoki boshqa davlatda bo'ladigan bo'lsa ham har bitta chiziqdagi vakillarning ishini joy-joyida qilmasa o'sha sifat tushishi, vaqtdan kechiktirilishi yuzaga kelaveradi. Demoqchi bo'lganim, faqat har bitta chiziqda ichkaridan analiz qilib, KPI'ni to'g'ri qo'ysakgina ushlab qolamiz. Qanchalik avyon ko'paygan sari mijozlarni ushlab qolish ehtimolimiz ham shunchalik kamroq bo'ladi, chunki e'tibor kamayaveradi, deb baribir. Endi zo'r narsani aytdingiz, menimcha bu narsani ham aytib o'tib ketishimiz kerak. Ya'ni KPI'da ikkinchi tushuncha shunaqangiki, bir oylik KPI qo'yiladi, beriladi, bo'ldi, keyingi oyga o'tiladi. Ya'ni men bitta oyni kayfiyatim yo'q, qanaqadir muammoim bor, masalan bor, bitta oy o'tkazib olsam, keyingi oydan yangi sahifa ochiladi degan KPI tizimlari joriy qilinganlar ham bor, keyin nimaga ishlamayapti deyishadi. Ya'ni hozir siz juda ham zo'r narsani aytdingiz, men xursand bo'ldim. Ya'ni bu uzoq muddatliga ham ta'sir qilish kerak-da. Men bir ikkita komanda bir-bir bilan futbol o'ynayotganda yutqizib qo'yadi-da. Yutqizib qo'yganda nima bo'ladi? 0 ochko oladi, narigisi 3 ochko oladi. Ular 2 barobar xursand bo'lishi, ya'ni chempionatda o'rin olish uchun qop ketish uchun, yoki Liverpulga o'xshab, yoki Manchester Cityga o'xshab chempion bo'lish uchun yoki chiqib ketib qolmasligi uchun. Ya'ni o'zi prosta yutdi, gol urgani uchun xursand, yutgani uchun xursand va yilning oxirida nechinchidir o'rin olishiga bu xizmat qilganligi bordi. Pasholjen den chortsining demaslik kerakda. Bu oy o'xshamadi, keyingi oy zo'r ishlaymanda, 2 oy keyin bitta qilib olaman deyish mumkin-da xodim. Shunda bu ham xodimlarga, ham udirjaniga ham yaxshi, ya'ni keshbek dedingiz-ku. Shu narsani oddiy qo'llasa bo'ladi-da. Buning uchun katta nima talab qilinmaydi.
Nega biz faqat mijozlarga keshbek qilamiz? Nimaga biz xodimga keshbek qilmasimiz kerak? Ya'ni korzinka nima deyapti? Turniketdan o'tqiz, keshbek qil, menda ishlata olasan deyapti. Makroga kirsam ishlata olaman? Yo'q, ishlata olmayman. Xodimga keshbek qilaylik. 1%, 2%, 3% qilgan natijalarga qarab, yil oxirida shuni men senga summa ko'rinishda beraman. Sentyabr oyi keldi, xodimga $100 qimmatroq taklif tushdi. Ketadim? Ketmaydi, chunki yil oxirida u konkretni yig'ib qo'yilgan keshbeki bor. Korzinka sal uzoqroq bo'lsa ham, to'xtan, keshbekim yana pul tushsin deb korzinkaga kiraman. Nima ko'ra kirmasin. Bizga teskari bo'lishi mumkin. Makroda ham keshbek bor, ya'ni yo'q hozir. Nima deydi, to'planib tashlashmasin, bilmayman. Qisqasi, mana shu narsani biz mijozlarga qilayotgan servisimizni xodimlarga ham qiladigan bo'lsa, hozir ancha muammolar yechim bo'ladi. KPI'dan bundan zo'r foydalansa bo'ladi. To'g'ri qo'yib olish kerak-da. Makroda konkret aytaman, bor ochiq narsa, makroda 3% li skidkam bor. Adashmasam yo 3 yo 5 xato gapirib qo'ymay. Korzinkada 1% nakapital. Lekin korzinkaga kiramiz nimaga? Yig'iladi uchun. A makroga kirsam 3% chegirib qolinadi o'sha joyida. Farqi shunda, misol uchun bu 3%, lekin bu 1%. Men korzinkaga kiraman, bu korzinka prosta brend bo'lgani uchun emas. Makroda balkim tovarlar sifatliroqdir, balkim. Demoqchi bo'lganim, baribir qo'lingizga qoladiganim muhimroq-da, anaqa psixologiya jihatidan. Yig'ilib borayotganini his boshqachada. Korzinka aytdi-ku, o'sha joy qolib ketdim men bor uzr. Mendan olmasang pul yo'q deyapti. Mendan olmasang bu pul hisoblanmaydi deyapti. Agar sentyabrda ketib qoladigan bo'lsang, yig'ilgan pul summa kuyadi. Ketayotganingda anu nima deydi, zumrad qimmatli sandiq qilib berib yubormayman. Men bilan 1 yil to'liq ishladingmi? Mana shu yig'ilgan qilgan ishingga nisbatan prosta 13 tushunib qolish kerak emas. 13 oylik degan bizda jargon tilida bor-ku bu so'z. Ya'ni 1 yil prosta nafas oldingmi shu ishxonada? Men sanam 13 yilni ol. Antda yonib ketgan bor. Bank tizimida ko'pda bu kredit departamentida yonib portlab ketganlar bor-da, 28 soatcha kunigada. A bu yoqda bitta boshqa qaysidir yengilroq bo'limda prosta sushistovat qilgan xodimlar. 13 kelganda og'aynilar, malatsiy hammalar zo'r ishladinglar, mana 13. A kredit departamentiga alam qilmaydim. Alam qiladi. Ya'ni biz pul berib, xodimlarni nabarot demotivatsiya qilamiz. Pul berishda juda ehtiyot bo'lish kerak-da. Rag'batlantiryapman deb o'ylab turib, biz katta demotivatsiyaga olib kelib qo'yishimiz kerak. Agar o'yin qoidasi aniq bo'lmasa. Shunda juda ehtiyot bo'lish kerak. Eski Chilonzor distankani ko'rsa ham bo'ladi. Korzinka ochilishdan oldin bo'mbo'sh edi. Bo'mbo'sh korzinka ochilgandagi to'lib ketdi, pulni yig'ib qo'yishdi, bunt bo'ldi. Keyin korzinka chekini ko'rsang, tekin deydi. Ya'ni bo'mbo'sh edi, haqiqatda korzinkaga kelgan joyda shunaqa odam ko'p bo'ladigan tushuncha. Endi Zafar akam o'zi matematikku, demoqchi bo'lganim, KPI tizimini nafaqat xodimga, kerak bo'lsa mijozga, kerak bo'lsa pastavchikka ham o'tkazish mumkin va bu samaradorlikni oshiradi. Nimaga oshiradi? Korzinkada sovda yengilda oshib ketsa, ikki misol uchun usulda 30 ming dollar arenda beradigan joylari 60 ming ham arenda to'lar ekanlar, yanvar-fevralda sovda tushib ketsa, srednyi bozor 30 ming so'raydigan joyga 5 ming 10 ming dollarga ham arenda tushib ketib qolar ekan, keyin kelar ekan. Zafar aka, bu sovda tushib ketdi, arenda tushib ketdi-yu desa, sovda oshishi uchun harakat qilasan endi. Do'konni oldida fontan qilgan. Detski plashatka qurasan. Marojni qo'yasan, mambo qo'yasan. Короче, арендаторni ishlatib, арендатор korzinkani savdosi oshishi uchun harakat qilar ekan-da. Menimcha bizani oramizda hali unaqasini men tanimayman. Bizani savdomiz oshish uchun qaysidir pastavchigimiz harakat qilganida. KPI'ni to'g'ri qo'yganlarda, даже арендаторларга. Endi bu menimcha nimaga ham bog'liqdi? Haligiki kompaniyani brend kuchiga ham bog'liq. Boshqa odam ikkita magazin ochib turib borib qilolmaydi, qilolmaydi. Biznes tilida aytadi, power of supplier deydi, power of buyer deydi. Bular endi supplier sifatida bularni kuchli brend bo'lganligi uchun shunaqa usullarni, shartlarni qo'yish oladi. Dilshotga mana shuncha keslarni gaplashdim. Ichimizda yana ikkita tadbirkor o'tiribdilar. Savdo bo'yicha, o'sha o'zining sohasi bo'yicha, abiyoma bo'yicha bozorda eng kattasi deb bilamiz-da. O'zining yo'nalishi bo'yicha. Nimani hisobiga bunaqa bo'lgan? Nima savdolar boshqalarga nisbatan ko'proq yoki siz o'zingiz tan olmasa ham, olmasangiz ham statistikangizni olib turamiz-da endi. Nimani hisobiga savdolar boshqalarga nisbatan? Chunki eng katta konkurensiya ham bor bozor deb bilamiz, aksessuar bozorini. Taxminan men o'zim anaqa bu segmentda bo'lmasam bir 10 tacha brendni taniyman. Qanaqa yo'lga qo'ygansizlar? Nima kes bor? Qiziqdi, baribir bizaniki endi xizmat ko'rsatish sohasidan ko'proq kes berdimi?
Savda, iminda, optik tergovli, çekene savda, ulgurucu savda, yasın gani ki? Ne merana koygen sizden, ne var? Adaşmasam, yile hazır, anak isim de yok. 2014 yıl, 2015 yıl. Ne olduğundan buluşu mümkün. Birinci kipe tizimini, Uzdan'ın kampanyada, Uzdan anakada, Dokolu'da yolu koygenimizi. O, fikse oyluyla keskin yok kıyamız. Fiksa oyluk yok bugünden boşlap. Glavni menedjerlerine hamasını yığıp, bugünden boşlap, sen işlevotken, yok ki savda okuotken, abiyominden, çüşüminden, misal deylik, 1% olasan yok ki, 2% olasan. Bir yolg'on bo'lmasa, upaytdagi abiyom bilan hozirni solishtirsa, bir 200-300% ga o'sish bo'lgan. Bu narsa nimadan kelib chiqqan? Bir kuni bir bitta xodimimizni SMS'ini o'qib qolganman-da. SMS'ni o'qib qo'yganman. U boshqa bir mijozimiz bilan gaplashayotgan SMS bo'lgan. Men o'zimga qattiq ta'sir qilgan nima bo'lgan? Skidka yoki shunga o'xshagan narsa yoki nimadir so'ragan mijoz bizga qancha olishingizning ahamiyati yo'q. Manfaatli joyi yo'q. Manfaatli joyi yo'q bizga. 10 millionli olsangiz ham yoki 5 millionli olsangiz ham o'sha oyligimni olaman. Degan narsani o'qib qo'yganman o'zim. Doston bilan, sunnatlar bilan maslahatlashib qaror kelganmiz. Eng to'g'ri yechim mashligini bilganmiz. Bu paytda bilmayman, bizda qo'yilganmidi, bizning konkurentlarda bu narsa bormidi, yo'qmidi bilmayman. O'zimizda aniq faktlar bilan kamida 200 yoki 300% ga o'sish bo'lgan. Hozirda ham dile galochka bor, fiksamiz. Dile galochka bor, u narsa bo'lishi kerak ekan. Qolgani hammasi bonusda, hammasi KPI tizimi bo'yicha qo'yilgan. Yana ham ochiqroq ana qiladigan bo'lsak, qaysi jihatlariga e'tibor qilgansiz? Qaysi nuanslari bor? Va qanaqa qo'ygansiz? Men azgina tushuntirsam, birinchi bo'lib sotuv xodimlariga berganmiz, sotuv menejerlariga berganmiz. Qiyan har bittasi boshida KPI'miz noto'g'ri bo'lgan. Hozirgi kelib uje bir necha marta o'zgartirganmiz. U paytda birinchi qanaqa bo'lgan? Do'kon obshiy savdo qiladi. O'shandan KPI beramiz deganmiz. Unda misol uchun 5 ta odam ishlasa, hammasi o'sha summadan olardi. Keyin u narsa nima bo'ldi? Suvda oshib keturib, bu qotalashib ketdi. Keyin qanaqa o'zgartirdi desangiz, har bitta xodim bo'yicha hozirga kelib o'zgartirganmiz. Ya'ni bitta xodim men o'zim bir oy davomida necha pul savdo qilsam, o'zim qilgan savdomdan olib olaman. Bizga KPI'ga o'tgan paytimizda biz uchun zo'r savdo qiladigan bolalar qanaqadir past savdo qilgan yoki biz uchun cho'ta shu bola yaxshilamayapti, savdosi past, samaradorligi past deb ko'rgan bolalarimizni juda ham katta ko'rsatkichlar bergan. Umumida uni gap-so'zdan yurishtirishdan Dilshotkam zo'r ishlayapti, doston ishlamayapti deb o'ylaganmiz. Aslida keyin har bittasini raqamlashtirganda teskarisligini bilgan. Raqamlashtirganda uje raqamli uje ko'rsatadi. Biz hozir hozirgi holatda noutbukni ochib, qaysi xodim bugungi kungacha, hozirgi kungacha necha pul savdo qildi, buni bittada ko'rsatib bo'ladi. Bu raqamlashtirilgan. To'ppa-to'g'ri. Hozir biz nimaga ungacha yetib kelganimizda 2 marta, 3 marta o'zgardi-da, haqiqatda shunaqa to'g'ri bo'ldi. Bir necha marta o'zgardi. Oxirgi to'xtaganimizda nima uchun bunga to'xtadinglar desa, programmamizni birinchidan yengiladi, uje imkoniyatlar paydo bo'ldi. Ya'ni har bitta xodim bo'yicha qanaqa ishlayapti, nimani ko'rish kerak, har bittasi bo'yicha bo'ldi. Har bir menejerning o'zini ID'si bor, o'shan bilan kirib, o'shan bilan savdo qiladi. Xo'p, endi nima uchun bunga o'tdinglar deydigan bo'lsa, oldingisida zo'r ko'rinar ekan. Hamma obshiy obyomda hammasi zo'r ishlayapti, hamma zo'r deb tuyular ekan. Lekin bunda individual har biri bizaga deylik, Begzod qanaqa ishlayapti ko'radigan bo'lsa, Dilshot qanaqa ishlayapti deb ko'radigan bo'lsa, boy aytganingizdek, men zo'r ko'rinaman, lekin ishlashimni qarasa, juda ham past. Begzodaga kirib qarasa, o'tda aktivnost yoki ishlashi, misol siz 10 ming savdo qilgan bo'lsangiz, men 5 ming savdo qilganman. Bitta muammo kelib chiqdi. Lekin, bizda nima muammo bo'ldi? Men ham 100 dollar oylik olaman, siz ham 100 dollar oylik olasiz. Tushunasizmi?
Agar obshiy boy gaplashganimizda har biriga 1%dan 2%dan qo'yib qo'ygan fiksamiz bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, siz ham men ham bir xil oylik olamiz. Lekin men 50% kuchimni ishlatyapman, siz 100% kuchingizni ishlatyapsiz. Bu yerda adolatsizlik bo'yotdi. O'shanda biz oxirgi yechimimizni har bitta xodim bo'yicha KPI belgiladi. Har biri o'zini qilgan savdosi bo'yicha oylik oladi. Jamoaviy narsada ruxsat bersangiz misol keltiraman. Yevropada, ya'ni shunaqa narsa qilingan ekan. Endi men tepasi turmaganman, lekin hech kim inkor qilmaydigan narsa menimcha, katta bochka bo'lgan. Har birta uy egasi bir bochkachadan vino quyish kerak bo'lgan. Bochka to'lish kerak bo'lgan. Bochkachada. Shu iltimos bo'lgan, davay to'ldiraylik shuni hammamiz birgalashib nima qilaylik deyilgan. Hamma olib kirib qo'ygan. To'lgan, ichida nima bo'lgan deb o'ylaysizlar? Ichi to'la suv bo'lgan. Ya'ni men o'tiribman uyimda, hech kim ko'rmayapti ichiga nima quyishimni. Hamma vino quyadi, men bir bochka suv quyib yorsam, kat bochkaning ichida men quygan suvim bilinmay ketadi. Ya'ni men ishlamasam ham jamoatchilik bilinmay ketadi. Men suv quyyapmanmi, vino quyyapmanmi, sharob quyib, hech kim bilmayapti. Suv quyib yoraqali bilmay ketadi, qattiqiga ozgina suv quysiz bilinmaydi-yu, suv tamishib ketib qoladi. Hamma shu fikr bilan hamma suv quyganda. Shunaqa holatga olib kelishi mumkin yoki nima deydigan bo'lsa, ya'ni 20 yil xorda bitta soqov ishlagan ekan degan gap ham bor-ku. Bilmaysiz-da. Shuning uchun individual baho berish juda ham muhim. Mimor uzr, shu narsani aytib ketmasam bo'lmaydi, bu prinsip desinglar ham mumkin. Endi bu fan bo'lgandan keyin KPI bu baholash tizimi. KPI bu baholash tizimi. KPI orqasidan beradigan bonuslarimiz, imtiyozlarimiz, oyliklarimiz, nima, oddiy rahmat bo'ladigan bo'lsa ham bu uje keyingi bosqichdagi narsalar. Ya'ni bonus bo'lsa bonus deyiladi, komissiya bo'lsa komissiya deyiladi, imtiyoz bo'lsa imtiyoz deyiladi. Bir xilga tashkilotlarda shunaqa yozib qo'yishadi. Aklat plus KPI deb yozib qo'yishadi. KPI biz bera olmaymiz. Bu tizim u. Tizimni qo'liga berib qo'yib, men bugundan tizim saniki deya olmaymiz-ku. KPI orqali bonus kelishi mumkin va shuni beramiz degan sekastalikda hamma narsani to'g'ri nima qilib boradigan bo'lsak, menimcha to'g'ri ish. Hamma narsani o'zining oti bilan aytish kerak deganda. KPI faqatgina bonus emas, bu narsani ham tushunishimiz kerak. KPI baholash tizimi. Yana bitta narsani qo'shimcha qilish mumkin. Misol uchun hozir aytganingizdek, agar bu narsa faqatgina siz jamoaga KPI bog'lab qo'ysangiz, ba'zi odamlarni free rider deydi ingliz tilida ishlamaydi, chunki biladi siz bilan boshqalar yaxshi ishlayapti, ularning orqasidan men ham o'raman deydi. Shu minusi bor. Lekin yana bitta, agar faqatgina individualni qo'yadigan bo'lsangiz, yana bitta minusi borki, bu o'zaro har ozgina bir adovatni keltirib chiqarishi mumkin. Misol uchun sotuvda bo'lsa, nima qiladi? Odam mijoz talashishni boshlaydi. Ha, misol uchun iloji boricha sizga bir-biriga podnoshka berishni boshlaydi. Nimaga? Chunki uni orqasida pul turibdi. O'shaning uchun ba'zi kompaniyalar nima qilishadi? O'sha narsani birlashtirishadi. Aytadiki, KPI deydi, misol uchun bonusga bog'langan bo'lsa, aytadiki, 30% deydi, obshiy jamoaga qo'yilgan rejadan kelib keladi deydi. Misol uchun individual misol uchun reja qo'yadi, 70% KPI bonusini 70% undan keladi deydi, 30% deydi jamoaviy nimadan rejadan kelib keladi deydi, kelib chiqadi deydi. O'shanda deydi, misol uchun kimdir o'zini individualni KPI'ni qilolmasa ham jamoaga harakat qiladi, jamoa qilsin deb, ya'ni ozgina podjashka qiladi unga, endi hali oyog'iga podnoshka urmaydi-da, nima qiladi, ozgina yordam beradi, sizlar qilinglar javob bo'lmasa deydi, sizlarni orqangizdan 70%ini ololmasam 30%ini olaman deydi. Ya'ni o'shani ozgina birlashtirish degan yo'llari ham bor. Ya'ni individual ham qilasiz, uni jamoaviy ham qilasiz. Agar faqat bitta taraflama qilib qo'ysangiz, ozgina minuslari bo'lishi mumkin aytganimizda. Masalan, Malikadagi do'koningizga borsam, bir jamida 5-6 kishi ishlaydi. 9 kishi, 9 kishi ishlaydi. Klient talashish degan muammo chiqib qolmaydimi? Hozir bitta do'konda 9 kishi bo'lsa, 9 talasin KPI bor sotuvdan. Mijoz men kirdim, qaysi biri oladi? Bu narsa ichki tizimda o'zi boshida o'zi bu KPI qo'shimizdan oldin bilganmiz. Hozir bu individualni qo'ysa bizda nima muammolar kelib chiqadi deganda, biza o'zimizga kelgan narsa, ya'ni agar mashinasini qo'ysa, demak mijoz talashadi degan narsa bo'lgan. Bu narsani oldindan bilganmiz va xodimlarga aytganmiz. Glavniy menejerga aytganmiz. Etapma etap berilar. Mana kelmagan. Kelmaganlar. Shopirlaringizdagi. Bitta keldi, siz qaraysiz. Keyingi mijoz keldi, Qozimxon aka ham qaraydi. Keyingisi keldi, men qarayman. Kelmaganlar qarayman. Qaysidir xodim meni qarindoshim bo'lsa-chi? Bilishim mumkin, to'g'rimi? Bilasiz, siz Doston kirib keldilar, Doston bilaman.
numara alışını, kaysa ne işte dükkanı varlığını. Dilşat kem ki vattılı, Dilşat kem de üçte dükkan dostlandı öntü. Muhammed Emin dostlandı karar, Bakı Avazhan, ben de Dilşat kem karar var. Tafaktu var bu neyse, okey. Hatta okey, bir kılık mücazlarımız var, telefonu da itip koyadı, kerişine. Ve kegen payıttı, onu uçurtu bu miyok alır. İtiladı. Aslında ben git itudile. Ben akinin de ise, Avaz Bekam uçurtuları bulsa, ben git kız oradı. Çıkarıdı, cama o kerişeri. Bu da keliş kılınları yanarsın. Keliş mavuculuk çıkış ihtimali var değil mi her bir? Doğru. Ne için kısayı böyle de ben şöyle? Menajerge kipe koyulu atken de o bir şey satılgın ispatını koyduğun sizlerleşmesem. Klanlı menajerge. Klanlı menajerge. Balans koyduğun işgeri. Yani işlep çıkarışta kanaka kipe koyuladı. Misal için işlep çıkarışta turttı. Etkilik 9'da dedi bize. 9'da mahsulot işlep çıkarladığın bu ise. Burası da mahsulotlarını o bir şey hamması 100'de çıksın demeyin. Bundan 10'da, bundan 9'da, bundan 15'de, bundan bundan deyip koyuladı. İyi, opşi kipeye hesaplavatken de kaysı mahsulot turu belgilengen rejanı becermegeni yıkaptı, opşi reji çıkardı. Menajer, nege menajer? Menajer birinci oranında hodumlarını rivojlantirish kerak, hodumlarını şöyle yaxşı işleşige ta'minlab berish kerak ve vazifeleri şu aslida. İyi, nazorat qilish kerak. Sen menajersan, hamma hodumlarını, kaysı bir hodumini oqsab yaxşı sotolmayaptim, o'rgat. Birinci oranında olacak. Desiz prosta hop deyişi mümkün. Kipeye siz belgilab koyarsız, her bitti hodimini, kipeye çıkışını nazorat kılasan. Desiz birinci oranda birgen mücazını yok atı oraya otken basın, eytedi, o kaynağı dedi, yaşlı bir işle deyin. Bu muslimin hemen hemen yem tasarruf attı deyin. İyi, memleka tanışı başka böyle deyken basayım, tanışını ucu kipeye buzili faiz bulup gitken. Kim durur ki 50 bulup durken basın, menge ne demeydi? O bir şeyde 100 faiz çıkadı. Lekin her birini alıyorken basıyoruz, kimdirlerdeki 50-60 bu türken basıyoruz. Çünkü nisbeten menajer kaysır manada cezalanışı kere. Menajerge her bitti hadımı kıyan KPI'yi neçi faiz çıkardığını koyup yerlerdeki basıyoruz. Her bitti hadımı işleşi için siz haklıken, siz bari tepesinde turgen de o kuddu şu halette işleşke hareket kılır. Çünkü onge bağlı. Ama diyeyim ben hazır ki mamalarını halkırış için ve etkenimizde içki nizam bugene yakışı, içki kayda bası. Halideki özge taşa poysiz bu talaş buluşu mümkün. Hiç ki nizam nirma deydi. Her bitteki gen yenge klienti açırt mı açırt abstugu klasla. Şimdi halideki siz etken izdeki buluşu mümkün. Karımdaş kep kaldı, yok ki uzun yakın dostu kep kaldı. Yok ki bu mesela... Halideki, karımdaş işliydi, orada. Yok ki bu mesela, ha, Ali... Pastane klient kep kaldı, bir kıl hani kim dokunladı böyle de klient geledi. Mange ben bu adam abstugu kısın deydi. Çünkü o şenge organik koygen. O şunaki halatla da onu hem yazıp koyas içki koyduğu isključeniye kılıp misal için ne bağda kimdir gelip yok menge Ahmet'te geliydi ya Taşmet karasın dese etes ki meyla haz Taşmet kariydi klientte nimesini kandırış için hakşını Taşmet kariydi lakin nima kıldıyız ki yine Ahmet'te Taşmet'ke açırdı ki yende Ahmet kariydi onge yani Taşmet'te nimesini Ahmet aladı geleni onu geldi ki yende tüz adalet bilen yazıp koyuldu hamasi ilacı bari ki o şimdi nezale çıkmasılığı için İyi o şey içki nizam boyunca keyin işleydi. Keyin yine hazır kop gapirildi bu narsa KPI eğer doğru koyulmasa bu sulanı tezkar işleşi mümkün. O şey için tavsiyemiz şu ki KPI'yi judayam oldindan yaxshilab o'ylab chiqib keyin qo'yish kerak. Bazı odamlar mana menga murojaat qilganlar ham bo'ldi. Men deydi sotuv menejerimga faqatgina obyomdan KPI qo'yib qo'ydim. O'sha paytda qo'yganimda 4-5 million oylik olardi. Hozir 50 millionga chiqib ketdi. Nima qilay deydi. Yani fakat yine abiyomdan kop koygen KPI'yi buldu. KPI eğer doğru koyulmasa, misal için faraz kılın, siz satıcı ki fakat yine targo pristavitirge fakat yine abiyomdan kop koyduyuz. Onu makladı, ilacı bor ki satıcı ki hareket kıladı, o nasiye boladı mı, karızge boladı mı, skitke beyradı mı onge. Çünkü bazı klientler var, ondan kayıt medyanını bilip durupan bir var oladı. Demek ki çünkü onun interesi satış fakat. Doğru. Malı çıkıp geçişi onun interesi. Kendi için neyi koydunuz? Ha, o şan için siz misal için KPI koyganda bitti KPI koyuş mümkün sotu, ikinci KPI kaçı pul kaydı. Ha? Yani uyam KPI pul kaydışını hem KPI koyuşuz mümkün. KPI misal için 10-15%'ını fakat yine sotu okup durup kotora kısmını kaçı pul kaydıkken yıkarasız, o ilacı bu arıcı pul kaydışı gibi kubra itibar verir. Bizde hem bugün bu halet, başıda bugün o bir şey koyulgen, ki yıkarası pul kaydışken bugün, ki pul kaydışı gibi koyganımızı, bu nasıl uzun zor samarasını verin. Pul qaytish ko'paygan. Keyin mahsulotga ham e'tibor berish kerak bo'ladi. Mahsulot turiga. Mahsulot turiga. Chunki faqat sotuvga qo'ysangiz, uchadigan tovarni sotaveradi, ostatka boshqa sotilishi ehtimol sotilish qiyin bo'lgan tovarlarni o'tkazmaydi. Keyin cross sell, upsell bor. Unga ko'proq, misol uchun men bir
mahsulot sotishda uslubni 1% beradigan bo'lsangiz, cross-sell, upsell foizi kattaroq bo'lishi kerak deb hisoblayman. Qo'shimcha sotgani uchun. Shunda unga qiziqroq bo'ladi-da. Marjalaridan kelib chiqib turib, har xil qo'ygani yaxshi to'pi. Qaysi bir mahsulot sotilishi qiyin bo'lsa, sotilmayotgan yoki ostatkada ko'proq qolib ketayotgan yoki hali prosrochniy bo'lib qolishi mumkin bo'lgan, muddati o'tib ketayotgan mahsulotlarga e'tibor berilsa, KPI qo'yib, o'shani ko'proq sotishadi. Ya'ni nimaga pul bersangiz, ko'proq o'sha ishlaydi deb. Boy yetganlardek bo'lib qolmaydimi? Uslubni bizani hozir bizani sohamizdan kelib chiqib o'yladim-da buni. Ya'ni ilon yetishtirib chiqarish. Bizda bir oydan o'tgan tovarda mana uje mana doston joriy qildi. Bir oy yurmagan tovar bo'yicha uje keyingi oyda skidka berishni joriy qilyapti. Hozir shuni ustida ishlayapti. Hozir aytmoqchi bo'lganim, bir oy olmay turing, tovarni keyingi oydan keyin kelsangiz, bu skidka tushadi bu degan bir ehtimol bor. Logikada ishlamaydimi? Shuning uchun uzoq muddatli dedik-ku, KPI. Bu oy pauza qilib turing. Keyingi oy kushni olaman deyotgan bo'lishi mumkin, lekin bu oyda qilgan pauzasi butun bir yiliga yoki undan ko'prog'iga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun buni uzoq muddatli qilishga oy tugadi, bo'ldi, hamma unutdi emasda, u polni statistikasini yurg'izib turib, bunga berilgan natijalarni hisobga olish kerak i pul berishdan oldin ochig'i maslahat, birinchi balli tizimi qilib turib, balli tizimini hisob-kitobini qilib turib, chiqqan ballga nisbatan pul berish kerak. Sizni pulga to'g'ri bog'lash ham unchalik to'g'ri emas. Ya'ni men uni sotsam 4 ta ko'rsatkich turibdi. Buni sotsam, pulni qaytarsam boshqa duomiza i konkretni summa yozib qo'yamiz odatda. Bunga 30 ming, bunga 50 ming, bunga 1 million, bunga 2 million. Yo'q, bu yerda biz vez qo'yishimiz kerakdi. Balli tizimiga o'tkazib turib, jamg'argan ballinga nisbatan summa beriladi, belgilash kerak. I o'sha ballar yil davomida yig'ilib boriladi. I ballar yig'ilgandan keyin ko'riladi. Faqat birinchi o'rin emas. 100 ta xodimingiz bor. 100 ta xodimingizdan birinchi 10 talikda kim turibdi? Ko'ra olasiz. Eng pastidagi oxirgi 10 talik kim ko'ra olasiz? Ya'ni Premier Ligada oxirgi 3-chi o'rinni olgan nima bo'ladi? 3-chi o'rinni olgan Championshipga tushib ketadi. Championshipdagi 1-chi o'rinni olganlar Premier Ligaga chiqadi. Ya'ni segmentlisiz qolasiz. Shunga qarab turib, ertaga uzoq muddatli motivatsiyalangan bo'lasiz. Nimaga biz faqat mijoz segmentimizda xodimlar segmentimiz. I pastdagi xodimlarga signalki, ertaga sen eng zo'ri bo'lgin, ko'proq harakat qilgin, birga chiqqin. Birdagi nima deydi? Chempiondan savol berib, eng qiyini nima desanglar nima deydi? Chempionligini saqlab qolishdi. Men bu yil 2022-yil tugadi, men chempion bo'lib, eng zo'r KPI ko'rsatgan, eng ko'p ball yig'gan holda. Endi men agar 2 baravar ko'p ishlamasam, orqamdagilar nafas olib turibdi. Ular mendan o'tib ketadi. Ya'ni avtomatim kompaniyani ko'tarishiga olib keladi. Ya'ni konkurensiya yo'qotiladi. Faqatgina ana 90 balldan yuqori yig'ganlar 1, 80 dan pastlar emas. Prosta birinchi kim yugurib kelsa oltin taqaladi-ku. Farqi yo'q, necha sekund yugurganim. 20 sekund yuguradim, 50 sekund yuguradim. Boshqalardan birinchi keldingmi? Birsan. Boshqalar sen undan tezroq yugur. 100 metr 10 sekundda emas. Prosta oldingidan tezroq yugursang sen bir bo'lasan. Shu siklni yana ham rivojlantirish mumkin. Ya'ni haligi odam skitkani poylab turib, keyin kush uraman deb turgan paytda o'ylab qoladi. Bu oydagi ballarim past chiqadigan bo'lsa, meni yilligimga ta'sir qiladi. Yilligimga ta'sir qilgandan keyin men bitta hozir bir 300 ming, 1 million, 2 million pulni muxlifga qilaman deb turib, endi u qanaqa nomlanadi? Qilaman deb turib, katta summadan qurib qolishim mumkin. Yoki yaxshi natijadan qurib qolishim mumkin. Ertaga menga rahmat aytishmaydi deydi. Shuning uchun buni uzoq muddatlikka obligatorni o'tkazish kerak. Faqatgina oyma-oy tugaydigan bo'lsa, xuddi shu holat bo'ladi. Siz aytayotgan xavf bo'lishi ehtimoli juda katta. Haqiqatda ko'rasiz, o'zi KPI tizimini ham o'zingiz aytganingizdek, birinchi oydan idealni qilish juda qiyin masala. Misol uchun uni qo'ydingiz, sekin ko'rasiz, kim qatta aldayapti, kim qatta misol uchun xili ishlatayotgan bo'lishi mumkin yoki sizni zararingizga ishlatayotgan bo'lishi mumkin. Uni keyin sekin to'g'rilashib boshlashingiz mumkin. Hozirgi aytgan holatingizdagi misol uchun ko'rasiz, ishchilar biladi, agar buni hozir sotmay tursa, keyingi oydan skidka bo'ladi yo yaxshiroq sotadi, KPI oshadi va hokazo bo'lsa, siz nima qilasiz? Misol uchun aytib qo'yasiz, qaysi turam tovar ostatkasi qolib ketadigan bo'lsa, sizlarda KPIda minus bo'lishi mumkin degan. To есть iloji boricha nima qiladi? Ostatkada qoldirmasdan yoki o'sha tovarni iloji boricha maksimalni sotishga nima qiladi? Bu ham to'g'ri. To'g'ri beradi. Qolib ketgan tovar bo'yicha minus bo'ladi. Minus. Misol uchun minus bonus, minus shtraf bo'ladi sizlarda. Qanaqadir shtraf bo'ladi. Agar qanchadir tovarni, yangi kelgan tovarni kamida misol uchun 30% sotilmasa, sizlarda misol uchun minus bo'ladi desangiz, u nima qiladi? Kechani restoranda biznes misolini keltirdik-ku.
استاتک آقاط خوب کیتیه مینوس بولاده. مشان چون او مینوس استاتک آقاط خوب کیتوت کنده مینوس کمی بولاده. پورگیم مینوس. خودشو مینوسه سس. نمگه هم کوشیز ممکن. افیتان که هم. نمگه چون که افیتان تکلیف خالش کری بولاد. کیج مجاز لگی. کیج مزالش مجاز لگی. پس درم تاور اگر یک ساعت میاد کم بسه و سیزن ملاری زیشلریس تکلیف خالش کری بولاد. مام ناب کوری یه اینکه یه تاور. از لمانه بگم بیگ داتا فوکس لایه همس دایر استده. یه چهار موضوع استده. از گنا صحبت لشتیک. بگونگی مهمانلرمز از بیکه کازم خانه که سلیقه کت کان رحمت ایچر متخصص لانه تیار لشتن چرچه میله هر بار کمپانیانه رواج لانه شو چون ایچر بولم ایچر متخصص ایچر سیستم جدا مخون خصوب لانه ده بنا هر برمز از مز باش مز دانوت خزب چی کردندن کی این بودیک هر بار تدبیر کار دوست لرمز گه کوزاتوش لرمز گه البته ایچر تزم ایچر سیستم انا دوست لرنه و بنا ارقاسیدن کمپانیان هم درآمد جهتیدن هم خرجات جهتیدن آنچه یهش کورساتیش لگه ایریشلر ممکن لگنه از گنا بوسه هم چونتر بود مخشی بودیک اگر بیت بوسه هم یهش کیس یهش معلومات بلام ولش کن بوسه مقصد مزگه یه تیدب حساب لیمز فکر و ملاحظه ایله بوله دیگم بوسه خانه خدر تکلیف اعتراض یا که سوال ایله بوله دیگم بوسه ازاخت البته یاز بخالدار ایله بر من بر هر بیت دستن کورب چخمز که اینگه کورسات اومز اینان قیس موضوع ده بولش لگنه هم سیز عزیز ده وز ایله ترلش ایله ممکن خمه ایله رحمت که اینگه کورسات اوله ده کورش کنچه عزیزلر بر دانه بوسه هم یخش بر اینسایت آگم بوسه ایله بزه اوز مقصدمزگه یت دو دیب حساب لیمزه keyingi kursda nima haqida bo'lishini xohlayotganingizni haqida izohlarda o'zingizning fikrlaringizni bildirib ketinglar. Rahmat.